bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yil o'n oltinchi fevralda toshkentdagi portlashlarga yigirma besh yil to'ldi ikkita qiz portlashning <laughs> kuchidan o'tirib qolgan va ularning burnidan ham quloqdan ham qon oqyapti ajinaga berib yuboramandan ko'ra juma namangoniksa bolalar ha o'rqadi bolaliklaring ham siyosiy o'tgan edi toboa birinchi ma'muriyat davrida bir qancha teraktlar bo'ldi hamma teraktlar o'zbekistonda parlament saylovlari bo'ladigan yili yilning birinchi yarmida bo'lyapti bu qanchalik darajada tashkillashtirilgan yoki uyushtirilgan gaplar gaplarga ge, manda hech qanaqa bir asoslarim yo'q bu portlashlarda tohir yo'ldoshevning qo'li borligi aniq o'sha paytlarda keyin varaqalar bo'lari varaqa chiqibdi karimov andijon voqealaridan keyin beqasam ya'ni haligi chiziqli kostyum ko'p kiyadigan bo'ldiai kiyim masalasida umuman irimchi Navalni navalniyga nisbatan yopishtirilgan millatchi imperiyachi degan tamg'a klisheni bizni jamiyatimiz to'la to'kis qabul qilib bo'lgan tfu nasibe ming la'nat ularga sudga bersa ham ro assalomu alaykum hurmatli do'stlar qadrdonlar biz lolazor podkastini 13 uchinchi sonidamiz bugun biz ıı, bu songa ajoyib mehmon chaqirganmiz siyosatshunos ko'pchilik yaxshi biladigan o'zini jamiyat shunoslik bilan bog'liq juda judayam ko'plab ajoyib fikrlari bilan taniqli bo'lgan inson kamoliddin rabbimov assalomu alaykum alayku assalom xush kelibsiz taklifimizni rahmat rad etmasdan rozi bo'lganingiz uchun boshida rad ham aytdingiza lekin bilmasam ya'ni hali bu suhbatga ya'ni yosh kattalar chiqqan yaxshiroq degan bir siz nimaga shunaqa dedingiz rostdan ham yo endi masalansiz bizga bizga namyokmidi bu yo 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 otabek akaga ayokmidi bu sobiq hokim va prezidentni sobiq matbuot xizmati boshlig'idan keyin qandaydir ko'chadagi siyosatshunos chiqsa unchalik to'g'ri bo'lmaydimi degan bir fikr ham bor edida kamtars kamtarsiz ilgari ilgari deydimi iqtidorda bo'lgan odamlarni fikridan tashqari va shu iqtidorilardi kuzatgan odamlarni fikri ham ularni tashqaridan yoki umuman ichkaridan kuzatgan odam siz ham sobiqsiz demayapsiz bizga qiziq aka har doim albatta bugun biz ko'plab mavzular haqida suhbatlashishni niyat qilganmiz shulardan birinchisi eng avvalo bu shu kunlarda ya'ni kuni kecha o'n oltinchi fevral voqealariga <gayalara> ya'ni bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yil o'n oltinchi fevralda sodir bo'lgan toshkentdagi o'sha portlashlarga yigirma besh yil to'ldi o'ziga xos bir yubiley shu haqida biz bir gaplashmoqchi edik otabek aka bu bo'yicha ha endi hozir e, e, yoshlar haqida gapirdingiz hozir to'qson to'qqizinchi yil o'n oltinchi fevral haqida gap ketganda esini tanigan ancha yani, e, muncha voqealarni tushunadigan e, yoshda bo'lganman talaba edik agar e, adashmasam uchinchi kursda e, o'qiyotgan paytimiz bo'lgan tushdan keyin <laughs> o'qidikda o'quv e, e, nimamizni fakultetimizni korpusi aynan o'sha portlash bo'lgan milliy bankiga bir ikki yuz metr sofiskiy ko'cha deyilardi husundan asomov yangi nomi hozirgi xalqa yo'li ko'chasini burchagida rashidov ko'chasi bilan kesishgan joyda o'qirdik e, o'n bir yarimda o'qish boshlanardi e, yoki birda boshlanardi ikkinchi smena o'qirdik chunki auditoriya yetishmasdi shu e, o'n birlarda chiqib ketayotgan paytima chilonzor o'n sakkizinchi kvartilda yashardim chiqib ketayotgan payti eshikni quplayogan payt quplayotgan paytanda gumburlash ovozi eshitganman endi u paytda metro qurilardi metro qurilgan paytda shu e, yunusobod liniyasi portlash ishlari amalga oshiriladi shulardan biri bo'lsa kerak deganmanda borganimda tushunib yani, yetganman institutga yetib borganman institutga yetib borganimda o'n birinchi trolleybusda ha o'n birinchi trolleybusda to'g'ri aytyapsiz e, to'kilib bo'lgan yani, institutni butun oynalari to'kilib bo'lgan yaqinligi uchun va bizga aytganki e, institut ma'muriyati hamma talabalarga uy boringlar bugun o'qish bo'lmaydi bu haqiqatdan o'qish sharoiti yo'q edi chunki oynalar to'kilib ketgan juda ko'p tashqi milliy bankni oldidagi portlash o'sha yerdagi anaqam h ha xuddi shunaqa va qarangki zamonni qarangki biz studentlar kursdoshlar bir nechtamiz shu portlash bo'lgan joylarni borib aylanib chiqqanmiz birinchi milliy bankni oldiga borganmiz undan keyin nodirabek o'sha kuni o'zio o'h sotraay qiziqqanlik o'shanda ham bo'lgan qiziqqanlik bo'lgan ha iskra nodirabegim kinoteatri bo'lar edi buzilib ketgan manimcha o'rniga nima qurildiku keyin qanaqadir vazirliklar o'tiradi moliyami hozir tasavvur qilamanda undan keyin ikki ming uchinchi yildami ikki ming to'rtinchi yildami chilonzor ko'chasida amerika elchixonasini oldida portlash bo'lgandaikki ming to'rt yoki ikki ming yoz oylarida amerika va isroil elchixonasi ikki kvartal naridan yopib tashlaganda bu yerda hech qanaqa yopish bo'lmagan davlatni o'zi tajribasi shakllanib olgan tajribasi ham manimcha to'qson to'qqizinchi yi to'qson to'qqizinchi yilda yo'q ed va e, misol uchun hech qanaqa versiya bo'lmagan misol uchun oddiy odamlarda qo'rquv bo'lgan rostdan ham e, birinchi kirgan narsa har qanday yangi e, bir qanaqadir shok narsada birinchi odamni ichiga e kiradigan narsa qo'rquvku qo'rquv bu. bo'lgan lekin yoshligimiz tufayli birinchi o'sha e, qilgan e, ishimiz borib portlash bo'lgan joylarda yaqinroq joydan bir borib tomosha qilishimiz bo'lgan shu esimga tushadi doim issiq kuni edi odam bo'lganmisan e, militsya o'sha issiq edi militsiyalarimiz hali formasini sovet formasini almashtirmagan formada bo'lishgan ko'k qanaqadir o'sha sovet formasi sovet militsiyasini formasida bo'lishgan milliy gvardiya u paytda yo'q edi shu bir e, qanaqadir favqulodda nima keyin kechqurun gamizdan keyin dahshatga tushganmiz chunki e, asosiy qurbonlar mustaqillik maydonida bo'lganda mustaqillik maydonini bilsangiz paytda to'liq ochiq edi odamlar aylanib yurardi sayr qilib yurardi o'sha terroristlar portlash amalga oshirgandan keyin avtomatchilar bo'lgan avtomat bilan otib navoiy ko'chasiga qarab qochishgan keyin tushuntirish vaziyatni shunaqa sharhlashgan bilganimiz bo'yicha eng ko'p qurbonlar o'sha aholini orasida rasman qanchada berilgan axborot o'shada o'n oltitami deb berganda o'n oltita qurbon bo'lgan deb bergan yettinchi jarohatlanganlar soni ko'proq edi lekin yuzga yaqin deyilgan o'n uchinchide birinchi axborotda o'n uch kishi qurbon bo'ldi deyilgan o'n olti deganini man gazetadan topolmadim bugun m kelishdan oldin yana qidirdimda o'n olti deganini s topolmadim lekin o'n uch o'sha rasmiy birinchi axborotda o'n uch bo'lgan tushdagi axborot mana o'n yettida sh gazetalar chiqadiyu gazetalar bo'yicha qaradimda lekin ismlar o'n to'rttada o'n to'rtta ism topdim ya'ni qurbon bo'lganlar ro'yxat har xil gaztlarda har xil nimala nekrologlar chiqqan o'shandan hisoblab o'n to'rtta topdim lekin o'n oltita qanaqa qilib katta borligi man adashayotgan bo'lishim mumkin balki buni keyin kitob ham yozilgan bilsangiz kitoblarda o'n oltita yozilganyakuovni kitobida o'n oltita deb ko'rsatilgan shu mani miyamda qolib ketgan bo'lishi mumkin lekin internetda o'n olti bor shu miyada qolib ketgan bo'lishi mumkin birinchi o'sha hissiyot shok bilan kelgan hissiyot qo'rquv bo'lgan boshqa hissiyot bo'lmagan o'shanda yosh sifatida nechi yosh bo'lgan talaba bo'lsangiz yigirma yosh bo'lganmanda yigirma yoshimdagi voqealar kamolidin aka siz o'sha paytda qayerda bo'lgansiz o'sha payt u paytda men jahon tillari universitetini beshinchi kursida o'qiyan edim siz ham talaba talaba va yarim стаvka prezident huzuridagi davlat va jamiyat qurilishi akademiyasida ilmiy tadqiqotlar bo'limida ishlaredim ilmiy xodim bo'lib bu o'n birinchi qavatda joylashgan o'n birinchi qavatdi ikkita bo'limi edi zamonaviy tarix markazi va ilmiy tadqiqotlar bo'limi e, aynan o'sha paytda men akademiyada edim e, adashmasam birinchisi o'sha milliy bank yonidagi portlash bo'ldi undan sal keyinroq biroz o'tib bir necha minutlardan keyin o'sha vazirlar mahkamasi huzuri ya'ni oldidagi joyda portlash bo'ldi va esimda bor bizda o'sha akademiyada davlat va jamiyat qurilish akademiyasida adashmasam to'rttami beshta lift bor hech kim liftni kutmadi chunki portlash bizga juda judaham qattiq eshitildi va hamma ikkita zinapoyadan tushib boshladi qarasak hamma zina tushyapti zina portlashdan keyin birinchi va ikkinchi etajdagi qavatdagi oynalarni mm hammasi -hmm. singandi tepa qavatlar sinmagan ya'ni o'sha portto'lqin to'lqini birinchi va ikkinchi qavatdagi oynalarni hammasini sindirgan uzun koridor bor yo'l yoqasida u oynalar ham singandi keyin biz akademiyadan tashqariga chiqdik akademiyadan vazirlar mahkamasigacha taxminan besh yuz metr chiqadi yo chiqmaydimi vazirlar mahkamasi tomonidan yaxshi kiyingan kostyum shimli rahbar odamlar ko'rinib turibdi biruvini qulog'ida qon oqyapti biruvni burunlarida qon oqqan ranglari oqarib ketgan odamlar ikkita uchta sekin sekin kelib boshladi keyin Ve bu, ki, men qiziqdim va vazirlar mahkamasi tomon yurib boshladim nima bo'lganligini hali hech kim bilmaydi hali hech kim bizga aytgani yo'q bu terakt yoki portlash bo'ldi deb men endi yugurib o'sha vazirlar mahkamasi yoniga bordim portlagan joyni o'zim ko'zim bilan ko'rganman va shu yaqindan ko'rganman militsionerlar endi kelib boshlayapti esimda bor hozirgi o'sha e, oldingi hozirgi administratsiya oldin e, senat ham bo'ldi uni o'rnida e, alisher navoiy nomli kutubxona bor edi o'shani yonida ikkita qiz esimda qolib ketgan epizod ikkalasi ham portlashning kuchidan o'tirib qolgan hali joyidan turolmayapti e, va ularning burnidan ham qulog'idan ham qon oqyapti keyin menga qarab bir <laughs> semizgina militsioner yugurib kelayotganda menda endi prezident akademiyasining nimasi bor ude tepasini o'qiydi pastini o'qimasa ham ha shunday endi ochayotgandim orqasiga qaytib ketdi o'zimizni odam ekan deb o'yladi endi kim bildi kim bilsin u balkim bir davlat organidi odam deb o'ylaganmi lekin o'sha yerni ko'rdim va o'zim ham biroz vahimaga tushdim taxminan u yerda besh minutmi yetti minutmi bo'ldimi vaziyatni ko'rdim va akademiyaga qaytib ketdim men o'sha yerni yaxshi eslayman qarang hozir bino oldigacha bordingiz mm -hmm. e, bordi bu yerda hamma qiy cho'qi yotibdi endi qizlardan tashqari yo'q yo'q bu yoqda o'lganlarni ko'rganim yo'q men o'lganlarni ko'rganim yo'q moshinalar endi kelyapti hamma tomon o'sha katta katta beton plitalar hovliga o'rnatilgan edi o'shani ochilib yotibdi aytib ketish kerak u paytda mustaqil maydoni to'liq plita maydoni edi rostmana maydonida hoziriga o'xshagan yashil zona bo'lmagan shunday shunday va o'sha portlash taxminan vazirlar mahkamasi binosidan yigirma metrmikan o'n besh metrlarmikan ya'ni juda yam yoniga borolmagan baribir shunda bu qog'ozichi yo'q u og'ozini men eshitganim yo'q otisma bo'lgan o'q otishma bo'lganligini men eshitganim yo'q masalan siz taxminan nechchi minut haqida gapiryapsiz portlashdan keyin balkim o'n besh minut yigirma minutlarda keldim yugurib borib uzogi bilan o'n besh yigirma minutda balkim unchaga bormagandir vazirlar mahkamasini oldida o'sha paytda ko'rganmizki karimov kelishidan bir necha <laughs> e, ki e, minut oldin portlash mm. bo'lganda o'sha paytda yo'q men karimovni ham rasmlarda bor inoyat bilan karimovni o'sha e, video epizodlari ham bor men u rahbariyat yo'q ularni ko'rganim yo'q men keyin men o'ylaymanki men undan oldinroq kelib ketdim karimovdan oldin chunki ular karimovlar kelgan paytda yo'llar to'liq yopilgan bo'ladi va hali karimov kelgani yo'q edi adashmasam portlash paytida undan sal keyinroq keladi va bu yerdagi majlis hozirgi qonunchilik palatasiga ko'chiriladi ha kechqurun a uni epizodni yaxshi ko'rganman o'shanda birinchi marta inoyatchini gapirganlarni ovozini eshitgandik topamiz jazolaymiz degan bir bayonotlar qattiq bayonotlar bo'lganda mohrim sanchi san va to'qqiz yarim yosh bo'lganman lekin man eshitganmanda m musiqa darsiga borardim ani chilonzor savdo markazini orqa tomonidagi kvartalda maktab bilan musiqa maktabi yonma yon edi kanalni bo'yida o'sha yoqqa kirib ketayotganimda portlash eshitganman lekin keyin mana keyinroq man katta bo'lganimdan keyin o'ylaganman qaysi portlash manga eshitilganda katta ehtimol o'sha anvi mvд oldigi yo'q anv abdullaqahor ko'chasidag eshitilganmi shunchalik mana hozir aytyapsizla besh yuz metr pочhти uzoq shuncha uzoq joydagi portlashlar to'lqini oynalarni sindirib tashlagan boshqa deyalaku balki shunaqa eshitilgandir и mani esimda qolgan narsa endi dars спокойный dars bo'lganmiz darsimiz bo'lgan keyin maktabga borganmn ikkinchi smenga borsam anavi sinfdoshlarimni ota onalari olib ketyoptida kelgan endi kelgan lekin o'sha ota onasi kelib olib ketyapti nima bo'lyapti deb bir havasim ham kelgandi haligilarga nega mani hech kim olib ketmayapti nega bular ketyapti sinfda yarim bo'lib o'tirganmiz bir ikkita dars bo'lgan keyin uyga ketganmiz keygan mana ertasiga уже ani o'sha kuni endi gap so'z bo'lgan lekin ertasiga televizorda hamma narsa berilib qidiruv qidirilmoqda deb keyin ani portlagan moshinalar qanaqa moshinalar ishlatilgani to'g'risida ertabdan kechgacha anaqa axborot berilardi bunaqa ishlatishgan bunaqa moshina ishlatishgan unaqa bunaqa deb qanaqadir endi anvi manda nima bo'lgan nima deydi anavi biza endi o'zimizcha anaqa edikda propagandami matbuotni kuzatsangiz ham o'sha paytdagi prezidentga suyiqas deb anaqa qilinganku bu и prezidentni prezidentga nisbatan haligi mehr muhabbatni oshirish uchun manma zo'r foydalanilganda undan пропаганда boshqa hammasi zo'r ishlagan anvu gazetalarni o'qisangiz ham hamma bizani xudo bir asradi shundoq yurtboshimizni asrab qoldi tirik qoldilar degan narsa biz mehr muhabbatimiz oshib ketgana prezidentimizgaani jabir keyin yaxshi ko'rganmiz juda omadimiz keldi deb kichkina endi o'quvchi paytimizda masalan bu to'qqiz yarim yosh bo'lsam yo'q to'qson to'rtinchi sinf beshinchi sinf besh yoshdan borgansizlar sizlar favqulotda talant egalari yo'q yo'q yetti yoshdan chiqqanman men и ana anaqa aytdizku hozir hech qanaqa отепление bo'lmagan bemalol kirib borib ko'rsa bo'lardi o'zi o'sh to'qson to'qqizinchi yildi keyin oxirida noyabrda anaqa bo'lganku angrenga nima qilish angrenga tushib kelishgan yo'q uже ikk mingnchi yil edi bu yo'q to'qson to'qqiz bo'lgan to'qson to'qqiz noyabrda angrenga bostirib kirish to'qson to'qqiz noyabrda bo'lgan o'shanda ham anavi o'sha paytda manimcha qanaqadirchi tayyorgarlik bo'lmagan hech qanaqa o'ylayman o'ylaymansha militsiya bo'yicha ham maxsus xizmatlar bo'yicha ham s bemalol bostirib kirgandan keyin masalan ming kishimi to'rttami beshta işte, terrorist qidirish uchun bir ming kishimi iki ming kishini tashlab yuborishgan angrengada anaqa kimdir mudofaa vazirligida bitta anaqa aytib bergandi o'sha angren voqeasidan keyin armiyani butun ichki ishlar organlari ha huquq tartibot organlarini ham qaytadan anaqa qilish boshlangandi deb har bir fojia albatta saboq bo'laverganda endi qo'pol men eslayman u paytda beshinchi sinf bo'lganman va maktabdan kelgan paytim abed paytida shaytanat seriali qo'yilardi uyga kelganman uyda televizor ko'rib o'tirgan paytim shaytanatni elchin bilan zelixonni qamoqxonadagi suhbati bor edi o'tirib olib anagi akademik zelixon elchinga понnяtка beradigan joyi bor edi aql o'rgatib aslida bu jinoyat olami bunaqa bunaqa deb o'sha joyda uzilgan serial va haligi muxbir chiqib e'lon qilgan hurmatli yurtdoshlar bir mudhish voqea sodir bo'ldi toshkentdi to'rtta joyda portlash bo'ldi lekin hammasi joyida nazoratga olindi qidirilmoqda degan bo'ldi keyin uzilgan yana serial davom etganda juda judayam g'alati bo'lgan endi bunaqa narsa yo'q endi u bo'libham u paytda o'n yosh bo'lganman anglash tushunish nima bo'ldi portlash bo'ldi nimaga portlash bo'ldi deb keyin lekin judayam eslayman haqiqatdan ham juda ko'p ko'rsatilgan televizorda rasmlari chiqardi qidirilayotgan shaxslarni har bir ushlanganlarini ko'rsatishardi mana bu ushlandi mana bu hozir haligi qilindi deb va biz uni ko'chada hamma bilganicha voqea to'qigan mana bu bundoq qo'lini ko'targan ekan bittasi oyog'iga kishan solibdi ikkinchisi kelib qo'liga kishan solibdi mana bunaqa qilibdi falon joyda ekan ayollari parigini kiyib qochayotgan ekan hammani bilganicha esiga kelgan o'sha paytdagi ko'rgan kinolaridan bir narsalaridan to'qib hamma bir biriga gapirib berardi hamma ishonardi ishon yolg'onligini bilsak ham ha zo'r bo'libdi deydik xursand bo'lib biz undanda qiziqroq voqeani to'qishga harakat qilardik lekin juda yaxshi ko'rsatishgan telvizorda kecha jamol aka yozdilar jamolidin bobajonov twitterda yozdilar onam o'sha shaytanarni ko'rib o'tirgan bo'lganlar orasida shu yengillik ketgan serial sh shaytanlatn ichida ketdi bu narsa deb o'ylaganlarda ya'ni bitta de narsa bor o'zbekistonda masalan sh to'qson to'qqiz fevralgacha ham o'sha ichki ishlar organlariga xodimlarga nisbatan masalan o'sha s juma namanganiy bor tohir yo'ldosh bor qanaqadir tojikistondan kirib bir narsalar qilib qanaqadir kallalar olish degan narsalar bo'lardi o' to'qson yttilarda eshitardik balon militsiyani kallasini olib ketibdi masalan o'sha o'n sakkizinchi kvadratda ham boshda shunaqa bo'ladiku militsiyani oilasini so'yib ketishgan bo'lishadi anavi shaharda qanaqadir qoraqo'l yuribdi degan narsaga o'sha juma namangani etsa bolalar ham qo'rqardida juma namanganik masalan ajinaga berib yuboramandan ko'ra juma namangan desa bolalar ham qo'rqardi qanaqadir bitta bizani anavi bolaliklaring ham siyosiy o'tgan edit ha chunki anavi враг государства davlatni birinchi degan narsa siymo bor edida иo'sha uh, o'n oltinchi fevraldan keyin u um, endi вообще juda darajasi oshib ketgan hamma o'sha bir biriga jumanamanganlik juma namanganlik shunaqa tohir yo'ldoshumann media nuqtai nazaridan olib qaraganda manda doim xotiralarda xayrulla nuriddinov qiyofasi keladi chunki agar eslasanglar o'sha paytdagi asosiy kadrlar ham birinchi kunlardagi ah axborotda undan keyingi haftalik voqealarda ham ko'rsatilganda xayrulla nuriddinov va uni operatorlaridan iborat bo'lgan guruh syomkasiga olgan ya'ni o'sha qochayotganlar ham kadrga tushgan o'sha qochayotgan avtomat ohерeдdi otib qochayotganlar ham kadrga tushganda va o'sha paytda o'zbekistonda mashhur media persona bo'lmagan o'sha e, fevral voqealari o'zbekistonda media personani yaratgan yani, yani, yangi yangi yuzlarni yosh yuzlarni yaratgan o'sha uh, agar adashmasam xayrullo nuriddinov komiljon shamsuddinov sharhlovchi yaxshi haftalik sharhlarni uh, haf olib borardi keyin yana bir yigit bor edi u ham shu man tasavvur qilgan o'sha yoshlar teleradio kanalini tarkibidagi komanda edida mendi o'ylashimcha o'sha paytdagi komanda edi shu yuzlarni taqdim qilgan ya'ni xalqqa Iı, man to'qson to'qqizinchi yil fevral voqealarini yana bir funksiyasi deb vazifasi deb konsolidatsiya funksiyasini yaratishda shular asosiy roldi yaratgan ya'ni siz aytganda dushman bo'lishi konsolidatsi kerak konsolidatsiya bo'lishi uchun xavf bo'lishi kerak va qo'rquv bo'lishi kerak shunda konsolidatsiya yuz beradida konsolidatsiyaga katta ehtiyoj bo'lgan va shu konsolidatsiya vazifasini shu media personalar yaratib bergan lekin rostdan ham mana yigirma besh yil bo'ldi to'qson to'qqizinchi yilda biz <sk -2> qayerdabo'n man eslolmayman rost man mol boqib yurganman tezak terib yurganmanmi haqiqatda eslolmayman birinchi axborotda ko'rganimda ham eslolmayman shu toshkentga kelib mn arxivlarni ko'rib o'qigan bo'lsam bilaman shunaqa voqea bo'lganligini н qanaqadir hech narsani eslolmayman man jamol akani eslaganimcha shu hu to'qson to'qqizgacha n aytoman kalla olishlar boshqalar bo'lishkanku lekin tinch bo'lganda o'zbekistonda shunaqa narsa bo'lishi mumkinligi manimcha tasavvur qilinmagan o'shaning uchun onaxonham O bu serial ichida o'tib ketdi bu o'sha narsa deb o'ylaganlarda lekin rostdan ham islom karimovga nisbatan juda katta simpatiya paydo bo'lgan ayniqsa o'sha axborotlarda ko'rsatganku intervyu berib turganda orqada portlaydi yana bitta portlash bo'ladi a hamma vahimaga tushib qolsa ne qo'rqasanlar boshini qo'lini ham haligi pinagini ham buzmaydiku buni rosa gapirib berganmiz bir birimizi ko'rdinglarmi voy mana bunaqa yonidagilarchi tiib qo'ydi ku lekin anavi воще qilmadi umuman zo'r prezidentimiz borda deb urushib berdi yonidagilar hozir bugun gapirsang mana bunda minus bosiladi Plus man rakursni boshqa joyga olmoqchiman yigirma besh yil o'tdi mana yigirma besh yildan keyin bu voqeaga qanday qarayapsizlar o'zi o'sha paytdagi voqeaga ko'p narsani ichkari tarafdan ham bilasiz aka ko'p mish mishni ham ko'rdingiz o'zigiz haqiqatni bilgan ua narsalar ham bor ya'ni eng ko'p savol bu sahnalashtirilgan edi birinchi qo'yiladigan narsa mayli siyosiy tarafii karib baribir hisob kitobini olgan o'shandan foydalangan qanchalik mana hozir aytish mumkin masalan o'sha voea aslida qanday bo'lgan qanchalik bu narsanda o'zimizni qo'limiz bilan yoki qanchalik shu nima qilingan va bugun o'ziz qanaqa umuman o'zbekistonni rivojlanish yoki rivojlanmas trayektoriyasidagi o'rniga qanday baho berasiz ho'p qarang to'qson to'qqizinchi yil fevral voqealarni men judayam ko'p o'rganganman ma'lum bir muddat men xorijda yashadim va meni imkoniyatim bor edi o'sha jurnalistlar bilan demak eng jamiyatdagi xabardor shaxslar bilan muloqot qilish va ma'lumot yig'ish imkoniyatim bor edi bir qancha faktlar bor inkor qilib bo'lmaydi birinchi fakt demak to'qson to'qqizinchi yilgi por umuman o'zbekiston hayotida o'sha birinchi ma'muriyat davrida xudoga shukur ikkinchi ma'muriyat davrida bu narsa yo'q bo'lmasan ham birinchi ma'muriyat davrida bir qancha teraktlar bo'ldi hamma teraktlar o'zbekistonda parlament saylovlari bo'ladigan yili yilning birinchi yarmida bo'lyapti 99 yilda fevral voqealari bo'lyapti portlash yilning oxirida parlament va prezidentlik saylovlari bo'lyapti e, 2004 yilda demak e, parlament va prezidentlik saylovlari parlament saylovlari bordi. ya'ni o'sha ikki ming to'rtinchi yilning aprel va may oylarida 30 aprel va 1 mayda demak toshkentda isroil va amerika elchixonasi va buxoroda ham portlash bo'lyapti va 2009, ming 2005 tаk ikki ming beshinchi yilda ham andijon voqealari bo'lyapti va demak ikki ming to'qqizinchi yilda demak andijonning o'sha xonobod demak tumanida kichik bir insident bo'lgan u yerda ham shunga o'xshash holat bo'lgan lekin uning masshtabi katta bo'lmagan bir qancha nuqtalar bor o'zbekistonda shakllangan siyosiy tafakkur o'sha teraktlarni siyosiy texnologiya sifatida qabul qildi talqin qildi va unga imkoniyat berdi degan xulosani beradi ikki ming demak ikkinchi yilda o'zbekiston qamog'ida bo'lgan ba'zi bir shaxslar intervyu beradi bilasiz xalqaro jurnalistlar u paytda ikki minginchi yillarda iming beshinchi yani yilgacha o'zbekistonda ozodlik ham bbc ham amerika ovozini ham ofislari bor edi hattoki amerika ovozi fm to'lqinida radio berardi va hattoki ba'zi bir viloyatlarda viloyatlarda ham jurnalistlari bor edi 2002 yilda demak o'zbekiston o'sha qamoqxona tizimi qamoqdagi ba'zi bir shaxslarga intervyu berish imkoniyatini yaratib beryapti va ozodlik bbc va amerika ovozi jurnalistlari o'sha shaxslar bilan uchrashib 99 to'qqizinchi yil portlashlar bo'yicha am qamalgan shaxslardan intervyu olyaptim qisqa qilib aytganda hokimiyat bilgan bu teraktlarni bo'lishini hokimiyatni o'zi uyushtirmagan 99 to'qqizinchi yil fevral portlashlarini aytyapman ikki ming to'rt bu boshqa masala mm -hmm. bu ham katta mavzu taxminan bir oycha oldin bilgan va anchagina mm -hmm. o'ylangan va xulosaga kelinganki ha demak bu siyosiy tizimni mustahkamlash uchun mana yuqorida aytdingizku hamma hokimiyat atrofida konsolidatsiya bo'ldi jamiyat tozalangan o'zbekistonda demak mana ikki ming o'n oltinchi o'n yettinchi yillarda har bitta mahallada qora ro'yxatlar borligi rasman tan olindi ya'ni oliy hokimiyat darajasida aytildi ungacha ham xuddi shunday qora ro'yxatdagi shaxslarni hammasi o'sha fevral portlashlaridan keyin qamoqqa olingan nazoratga olingan nima qilingan ya'ni o'zbekistonda qattiq avtoritarizmning ya'ni mo'tadil avtoritarizmdan qattiq avtoritarizmga o'tish davri o'sha meni nazarimda fevral portlashlari bilan bog'liq va andijon voqealaridan keyin bu siyosiy eksperiment tugadi ya'ni andijon o'sha 2005 yil voqealardan keyin hokimiyat xulosaga keldi keldiki vaziyat haqiqatda qatsis ekan izdan chiqib ketishi mumkin vaziyat izdan chiqishi mumkin jamiyat bilan yoki xalqaro hamjamiyat darajasida bunaqangi o'yinlar kerak emas ekan degan xulosaga kelindi va shundan keyin bo'lmadi hech narsa endi har bitta bo'lgan voqea va hodisa davlatchilik uchun jamiyat uchun siyosiy elita uchun katta katta xulosalar qoldiradi agar misol uchun turkiyada ham teraktlar bo'ladi bir vaqtlar ispaniyada ham bo'lgan bir vaqtlar ana shotlandiya mustaqillik uchun separatistlar ham portlashlar qilgan lekin davlat bu portlashlarni hech qachon ko'pirtirmagan ya'ni qaranglar meni dushmanlarim bor chunki bu fuqarolik urushining elementi hisoblanadi portlash bo'layotgan davlatga investor kelmaydi hech qachon chunki u yerda holat portlash bo'layotgan davlatga turist kelmaydi portlash bo'layotgan davlatning xalqaro darajadagi reyd chunki dunyoning konflikt borasidagi tafakkuri judayam katta odam atoni ikkita farzanddan boshlangan bu narsa bir birini o'sha qir pichoq qilib o'ldirishdan boshlab endi qaysi bir davlatda demak mana shunday portlashlar bo'layotgan bo'lsa demak bu davlatda davlat bilan jamiyat va jamiyatning qatlamlari yoki aytaylik taraflari o'rtasida judayam kuchli konflikt bor ziddiyat bor hal qilib bo'lmaydigan bu davlatda hamjihatlik yo'q birdamlik yo'q va hokimiyatning legitimligi past degan xulosalarni beradi yeah. otabek <laughs> to'qson to'qqizinchi yil ikki ming to'rtinchi yil e, yana bir orada agar adashmasam buxoroda ham portlashlar bo'lgan tocikki ming to'rtda oilani hovlisida yuz bergan edi portlovchi moddalalaan holatda deyilgan man taxminan fikrlaringizni bir oltmish yetmish foizga qo'shilaman to'qson to'qqizinchi yil ikki ming to'rtinchi yildagi shu teraktlar haqiqatdan ham dunyo hamjamiyati tarafidan ham qabul qilingan teraklar deb hisoblayman endi gapimni tushuntirishga harakat qilaman ular haqiqatdan ham o'zbekiston terrorizm oldida yakkama yakka qolganligiga ishongan deb o'ylayman ya'ni bu o'zbekistonga nisbatan hamdardlikni va qabul qilish pozitsiyasini keltirgan shu ma'noda aytamanki va umumiy geosiyosiy va global nimalarda trendlarda o'zbekiston qo'pol qilib aytganda qurbon ya'ni жертва sifatida o'zini ko'rsata olgan o'sha teraklar jarayonida bu qanchalik darajada tashkillashtirilgan yoki uyushtirilgan gaplarga manda hech qanaqa bir asoslarim yo'q yoki hujjatlarim yo'q balki qachonlardir paydo bo'lsa shunga qarabgina man xulosa qilishim mumkin lekin aniqki shu karimov va uning rejimi agar shunday deb atash mumkin bo'ladigan bo'lsa ustamonlik bilan haqiqatdan ham foydalangan hokimiyatni mustahkamlash uchun ehtimoliy endi man aniq demayman ehtimoliy raqiblaridan to'la to'kis xolis bo'lish uchun ustamonlik bilan foydalangan yana bir masala ham borki twitterda bu haqida yozdim hamma bu faqatgina terakt tarafini xavfsizlik tarafini o'ylaydiki iqtisodiy taraflarini ham o'ylamaydi ko'pchilik juda og'ir iqtisodiy ahvol mavjud edi shu to'qson to'qqizinchi yildan ikki ming to'rtinchi yilgacha ham agar e'tibor bersangiz juda og'ir iqtisodiy ahvol bu janubiy sharqida kambag'alchilikdan sal chiqaygan kambag'alchikdan chiqaotgan joyimizda yana kambag'alchilikka qaytish arafasidagi davlat bo'lganmiz ya'ni mehnat migrat, migratsiyasi hali yuzaga kelgan yo'q qishloq xo'jaligida fermerlik harakati amalga oshgani yo'q juda og'ir iqtisodiy ahvol bo'lgan o'sha uh, to'qson sakkizinchi yildagi rossiyadagi krizis juda og'ir ta'sir ko'rsatgan endi ikki uh, xil bozor rasmiy kurs o'rtasidagi farq tinimsiz oshib borgan eksport tovarlarimizi narxi tinimsiz tushib borgan ya'ni iqtisodiy kontekstda ham mavjud bo'lgan uh, iqtisodiy ahvol yomonlashgan paytda hokimiyatga savollar ko'payaveradi hukumatga uh, savollar ko'payaveradi va bu savollar uh, tobora uh, bu savollarga javob berish amaliy javob berish qiyinlashib boraveradi shuning uchun bu savollarni ham kun tartibidan chiqarish uchun juda qulay fursat ham shu qulay rakurs ham qulay vositalar <laughs> ham shu xavfsizlik masalasi bo'lib qolgan deb o'ylaymanda ya'ni hukumatni iqtisodiy qarorlari bo'yicha savollarni berayotgan odamlar ham ularga nisbatan shartli ravishda aytganda san prezidentni siyosatiga <laughs> qarshimisan degan javob bilan bemalol yopilishi mumkin bo'lganda uyingni portlattirib turibdiyu berayotgan savolingni qara ha xuddi shunaqa masala misol uchun hech kim mana qarang agar xavfsizlik kun tartibida asosiy masala bo'lsa hech kim tashqi savdo haqida hech kim nimani savdoni erkinlashtirish haqida yoki tadbirkorlikni erkinlashtirish haqida mulk mulk himoyasi haqida tadbirkorlar mulk himoyasi haqidagi umum e'tirof etilgan savollarni bermaydida bu aynan maqsadi bo'lganda hokimiyatning endi bilmayman maqsad lekin ustamonlik bilan foydalanganligi aniq o'zi buni masalan siz aytyapsizku komildin hokimiyat bilgan o'zi tashkillashtirmagan lekin hokimiyat bilgan ho'p agar biz o'sha terakt sodir etganlar tomonidan qaraydigan bo'lsak ularni maqsadi nima bo'lgan ya'ni nimadir maqsad ko'zlanganku masalan ka, bu katta operatsiya baribir bunga yillab tayyorlangandir oylabmi oylab, balkim ıı, va bir nechta nuqtalar belgilangan o'zlaricha masalan o'tirib olib baribir nuqtalarni belgilashgan bir ikki uch to'rt deb hmm. ya'ni bu qanaqadir operatsiya bo'lgan ho'p bundan maqsad nima ularni maqsadi nima bo'lgan oh. qarang demak yig'ilgan ma'lumotlar bor o'sha intervyu va boshqa juda yam ko'plab juda judayam ko'plab ekspertlar bu haqda maqolalar yoki dokladlar ham yozilgan va ulardan bitta xulosa kelib chiqadi to'qson oltinchi yilda o'zbekistonda taniqli imom abduvali qori qamoqqa olinadi ya'ni u adashmasam rossiya federatsiyasining qozon shahriga bir islomiy konferensiyaga uchib ketayotgan bo'ladi toshkent aeroportining pasport kontrolidan o'tadi lekin samolyotga chiqmaydi va shundan boshlab demak abduvali qorining shogirdlari o'sha imomni qutqarish uchun ularning tafakkurida ularning xayolida qori demak qamoqda o'tiribdi de, qamoqda yotibdi nima qilsak demak domlani qutqaramiz degan bir fikr bo'ladi va ular boshida demak chechenistondagi separatistlar demak adashmasam yoki um, johar du'dayevmikin yoki shunga o'xshagan shaxs dudayev уже vafot etgan bu paytda yandarbiyev bo'lishi kerak yo'q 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 yandarbiyev emas edi o'sha nimalarga jangarilar boshliqlariga boradi shu masalada bizga qanday yordam yoki maslahat berasizlar deganda ular aytadiki biz o'zbekistonni bilmaymiz yaxshi sizlar afg'onistonga tohir yo'ldoshevga boringlar deydi ya'ni bu portlashlarda tohir yo'ldoshevning qo'li borligi aniq ya'ni u inkor qilinmaydi uni zayniddin asqarov ham o'zining intervyusida aytgan va ular demak afg'onistonga o'sha chechenistondagi kontaktlar orqali afg'onistonga borgandan keyin ular aytadiki yagona ya bitta xulosaga keladiki o'sha qamoqdagi odamlarni chiqarish uchun agar davlat rahbari yo'qotiladigan bo'lsa demak tabiiy ravishda siyosat o'zgaradi va ichkaridagilar qamoqqa chiqadi degan xulosaga keladi va mana shu operatsiya tayyorlanadi va unga to'y deb nomlashadi ya'ni to'yni oldingidan ham ko'ra kattaroq qilmoqchimiz degan lekin o'sha turkmanistonni chegarasidan o'tayotganda o'sha demak fevralning o'n oltinchi fevraldan asli yanvar oyining oxirlarida portlash kerak bo'ladi keyin biroz keyinga ko'chiriladi chunki portlovchi moddalarni yig'ish ularga oson bo'lmaydi qiynalishadi chunki eski moshinalarni sotib oladi eski volgalarni sotib oladi keyin portlovchi moddalarni o'sha katta hajmda portlovchi moddalarni yig'ish ularga qiyin bo'ladi va fevralning o'rtalariga ko'chiradi lekin ular adashmasam o'sha dekabrning oxirlarida yoki yanvar oyining boshlarida qo'lga tushgan ikkita odam hmm. va turkmaniston chegara xizmati o'ylaydiki bular qo'limizga narkotik moddalar bilan savdo qiluvchi o'zbekistonliklar qo'lga tushdi deb o'ylaydida bizning davlat milliy xavfsizlik xizmatiga telefon qiladi biznikilar borib kelib keyin ulardan so'roq qilishsa boshida sal kuch ishlatib so'roq qilishadi keyin ular ma'lumotni bergandan keyin bizning vazirlar mahkamasida falonchi hustonchi odamlarimiz bor bunaqa bunaqa ishlarni rejalayapmiz desa tekshirib ko'rsa hammasi to'g'ri chiqadi ya'ni ulug'bek boboqulov haqiqatdan boboajonovmi boboqulovmi boboqulov adashmasam ya'ni boshqa ya shaxslarni tekshirib ko'radi hammasi to'g'ri chiqadi keyin buni yugurib davlat rahbariga olib kirishadi va o'ylaydidain oyla mayli qilaversin bizga to'g'ri kelar ekan bu narsa deydi chunki e, bilasizmi siyosiy tafakkur degan narsa bu juda ham muhim narsa ya'ni masalan hozirgi paytda dunyo davlatlari bunaqangi primitiv bunaqangi qo'pol o'yin qilishmaydida ya'ni ya'ni <sharp Zorimesh quarterback> har a bo'lgan katta xato bu davlatning davlatchilikning katta bir mulki hisoblanadi chunki bir vaqtlar shunday qilib ko'rdik va nimalarga olib kelganini ko'rdik ya'ni o'zbekiston mintaqada o'zining geosiyosiy maqomini yo'qotdi chunki tashqi dunyo markaziy osiyoda o'zbekistonni emas qozog'istonni asosiy lideri aynan o'sha fevral portlashlaridan boshlandi bu jarayon va andijon voqeasi bilan to'liq nuqta qo'yildi xalqaro hamjamiyat to'liq markaziy osiyoning lideri sifatida o'zbekistonni ko'rishdan to'xtadi hattoki b bjinski ham o'zini intervyusida bergand chunki to'qsoninchi yillarda aytgandiki markaziy osiyoning lideri o'zbekiston degandi chunki qozog'istonni ikkita katta minusi bor dunyodagi eng uzun chegara bu yetti yarim ming kilometr aholisining yarmi rusiy zabonlar bu davlat hech qachon rossiyaning orbitasidan bu yaqin yarim bir asrda chiqa olmaydi degandi lekin kutilmaganda o'zbekistonning ketma ket xatolaridan keyin aytdiki nazarboyev misli ko'rilmagan diplomat ekan dedi ya'ni primitiv deyapsiz-ku, masalan erdog'an pостоян hozirgacha Dokundas... shunaqa qo'llaydi-ku, masalan. yo'q erdog'an o'zi uyushtirmaydi uni erdog'an uni qo'llab quvvatlamaydi va turkiya ommaviy axborot vositalari o'sha teraktlarning hajmini uni propaganda qilmaydi pasaytiradi unga ekspert bo'lsangiz qarangda bitta xabarni bir marta aytish mumkin o'n marta aytish mumkin yoki yuz marta aytish mumkin bir marta aytsangiz umuman xabar bermagan bo'lasiz yuz marta aytsangiz buni oshirib toshirgan bo'lasiz o'zbekistonda o'sha to'qson to'qqizinchi yil portlashlari bilan boshlandi propaganda andijon voqealarigacha andijon voqeasidan keyin ichki nazorat juda yam kuchli bo'ldi lekin axborot siyosatida uni kamroq uh, gapirish buyrug'i berildi ya'ni og'riqli nuqta ha ekstremizm terrorizm andijon haqida gapirmanglar dedi lekin o'sha nazorat kimki ish joyida masalan misol uchun juma uh, kuni juma namozga chiqadigan bo'lsa ular ishdan olindi yoki har xil ko'rsatuvlar bor ular hammasi to'xtatildi ya'ni siyosiy tafakkurdagi o'sha zo'riqish darajasi din bilan kurashish darajasi haddan tashqari oshib ketdi andijon voqealaridan keyin lekin uni ungacha axborot siyosatida katta hajmda edi u qisqardi ya'ni vaziyat ziddiyatli bo'ldi umuman davlatning din borasidagi siyosati o'zbekistonda uchta davrga bo'lishi mumkin ya'ni ikki ming o'n oltinchi yilga qadar birinchisi to'qsoninchi yildan to'qson sakkizinchi yilgacha bu eng liberal davrda karimovning o'sha birinchi ma'muriyat davrida to'qson ikkinchi yilda vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun qabul qilingan anchagina erkin edi ya'ni to'qson sakkizinchi yilda ikkinchi yangi tahrirda qabul qilinganda o'zbekistonda rasman ro'yxatdan o'tgan juma masjidlarning soni adashmasam sakkiz ming sakkiz yarim mingta atrofda edi bitta andijonning o'zida rasman ro'yxatdan o'tgan masjidlarning soni mingdan oshiq va norasmiy juma xutbasi e, bo'lmaydigan masjidlar yana ikki mingta edi endi to'qson sakkizinchi yilning may oyida yangi tahrirda qonun qabul qilindi mana siz yuqorida yaxshi eslaysiz to'qson yettinchi yilda chegaradagi voqealarni o'sha militsionerlarning kallalarini olib ketish bu bo'lgan voqea ya'ni bu bo'lmagan emas bu bo'lgan voqea va mana shular sababli demak to'qsoninchi yillarning oxiriga kelib karim bitta xulosaga keladi ya'ni dindorlarni ungacha karimov imkon qadar o'zining doirasida o'zining siyosiy tafakkuri doirasida ittifoqchi qilishga harakat qiladi lekin qila olmaydi chunki davlatning ishontirish qobiliyati juda judayam zaif edi va dunyoviy davlatchilik siyosiy pluralizm va huquqiy davlatchilik konsepsiyasi karimda boshida yo'q edi judayam zaif edi endi o'sha to'qsoninchi yillarning oxiriga kelib karim bitta xulosaga keladiki jamiyatdagi dindorlik darajasini imkon qadar past ushlash kerak ekan chunki dindorlik darajasi oshaversa men modern zamonaviy davlat qila olmas ekanman dindorlar bilan kelishib bo'lmas ekan degan xulosaga keladi va shundan keyin e, diniy ekstremizm va terrorizm bilan kurash rasman e'lon qilinadi lekin asosiy maqsad jamiyatning dindorlik darajasini maksimal past so'ndirish so'ndirish to'qson sakkizinchi yilga o'sha adliya vazirligidan yangi qonun ro'yxatdan o'tganidan keyin aytadiki mana bizda qonunchilik talablari o'zgardi mana shu talablardan kelib chiqib ro'yxatdan masjidlar qaytadan ro'yxatdan o'tsin deydi va sakkiz yarim mingta masjiddan nechtasi qoladi bir yarim mingtasi qoladi yetti mingtasi yopiladi va bu bir yarim mingta -20. mana ikki ming o'n oltinchi yilga kelib ikki ming ikki yuzta ikki ming uch yuztaga kelgandi ya'ni davlat din bilan kurashishni asosiy maqsad qilib oladi va bu davlatning legitimligiga eng katta zarba bergan voqealardan bittasi men aytmoqchi bo'lgan narsam haqiqatda dindorlar tarafidan katta katta xatolar bo'ldi haqiqatda juma omongoniy tohir yo'ldoshev va ma'lum bir qatlamlar mana o'zbekiston mustaqil bo'ldi endi aytaylik o'zbekiston xuddi o'tmishdagi kabi yashash kerak degan bir tafakkur ularda shunaqangi konservatsiya chunki islomiy qarashlar islomiy tafakkur o'sha o'n yettinchi yil sovet inqilobidan keyin konservatsiya bo'lib yopilib qolgandi ular aytmadi biz masalan uchun saudiyadagidek man saudiyaga borsangiz eng qimmat mebellar eng qimmat idish e soviqlar ya'ni ular katta neftdan va gazdan tushayotgan katta daromadga modernizmni sotib oladi o'zlari yarata olmaydi lekin sotib oladi arab amirligi ham xuddi shunday yoki boshqa bir arab davlatlari lekin bizdagi o'sha to'qsoninchi yillardagi o'sha islomiy doiralardagi tafakkur shu qadar ularni ham primitiv edi juda judayam qo'pol ediki svetofor nimaga kerak maktab nima kerak hattoki hokimiyatlardan o'sha stol stullarni chiqarib tashlagan holatlari bo'lgan ya'ni shunday bir holat bo'lgan va bir qancha to'qnashuvlardan keyin karimo to'qsoninchi yillarni oxiriga kelib o'zbekistonda to'liq repressiv mashinani ishga tushirdi ya'ni to'qsoninchi yillarda ikkita demak birinchi yarmida dunyoviy muxolifat bilan kurashildi to'qsoninchi yillarning ikkinchi yarmidan boshlab o'sha dunyoviy muxolifat tormor <laughs> qilingan edi o'zbekiston ichkarisida deyarli qolmaganedi siyosiy <laughs> kuch sifatida shaxs sifatida qolgan lekin siyosiy <laughs> kuch sifatida qolmaganedi institut sifatida va ikkinchi yarmidan boshlab dindorlar <laughs> <laughs> bilan kurashis boshlandi haqiqatdan ham hozir eslayapman endi o'zim ikkilanib ham qoldim to'qson sakkiz bo'lganmidi bu to'qson to'qqiz bo'lganmidi deb biz bizni mahallamizda chiroqchi tumanida o'sha odamlar fuqarolar aholi o'zi bir birlashib hashar bilan masjid qurgan edik bu to'qson beshinchi yil bo'lgan voqea to'qson besh to'qson oltinchi yil to'qson besh boshlangan to'qson olti masjidni qurib bitkazganmiz va o'sha o'zimiz qurgan kichkinagina masjid shu yerda namoz o'qilar edi bolalar biz maktabdan kelib darslarimizni qilib o'qib keyin o'ynagan chiqib ketardikda masjidda yurardik haligi navbatchilik qilib supurardik boshqa qili oldida futbol maydoni bor futbol o'ynardik bir qanaqadir o'ynaydigan vaqt o'tkazadigan joyimiz bo'lib qolgan edi keyin taqa taqa taqiq qo'yildi bu menimcha er to'qson to'qqiz o'n oltinchi fevral voqealaridan keyin deb men eslayman doim endi yani hozir ikkilanyapman balki to'qson sakkizdagidan bo'lishi mumkin mumkinq yangi tahrir shundan bo'lishi mumkin ya'nio'n sakkizinchi yil may oyida aytmoqchimanki masjidimiz qolgan namoz o'qish davom etgan lekin bolalar o'n sakkiz yoshgacha bo'lganlar birortasi qadam bosmaydigan bo'ldi ya'ni bizga butunlay taqiq qo'yildi shunda o'zi shu mahallamiz ichidagi masjid lekin biz uh, absolyut ravishda qaytib kirmadik u bolalik davrida mumkin bo'lmagan ha mumkin bo'lmagan uh, faqat o'sha kattalar otaxonlar qariyalar namoz o'qiydigan bo'ldi o'sha paytlarda keyin varaqalar bo'lardi varaqa tarqatishaa juda qo'rqinchli narsa edi varaqa deb vaqa chiqibdi o'zi o' o'tgan hafta baribir fevral qanaqadir мрачныйroq o'ruscha aytganda masalan o'n oltinchi fevral deb shundoqhim eslaymiz bir oydan beri gapiryapmiz o'n oltinchi fevralni baribir eslaymiz eslaymiz deb baribir xato biz ko'proq mana shu o'n oltinchi fevral voqealardan yuzaga kelgan xatolar haqida ko'p gaplashyapmiz manimcha o'rinlisi ham shu shuning uchun ham eslanishi kerak va begunoh o'lgan odamlarni haqqi ularni hurmati ya'ni masalan masalan agar shuni bilgan bo'lsa shuni olsa shu odamlar o'lmasa shu bugun shu yonimizda yursa ming marta yaxshi edida endi masalan ko'p ko'p gapirdi baribir bitta odam o'lgan bo'lsa ham o'zbekiston əz, fuqarosi uchun biz qayg'urishimiz kerak u o'tmishdami kelajakdami xudo ko'rsatmasinni bu bir ikkinchisi voqealar yana o'n oltinchi fevral kecha yana bir voqea bo'ldi keyin davom etaveramiz masalan o'n oltinchi fevral bo'lganch yana esda qoladi yillar davomida eslansak kerak bu rossiyada muxolif yetakchisi muxolifat yetakchisi endi oxirgi payt ko'p uh, nima saw, savolli deyiladi lekin oxirgi paytda manimc ishonchim komilki u haqiqatdan bir muxolifat lideriga aylanuvdi uh, bu aleksey navalniyni endi na. hozircha rasman aytilayotgan axborot oilasi hali bu xabar tasdiqlamadi lekin uh, biz hali sonimiz chiqquncha oilasi ham informatsiya berar qamoqxonada vafot etganligi haqidagi endi masalan biz bunday aytishimiz mumkin u o'ldirildi rejim tomonidan deb men man o'zim shunaqa hisoblayman shuning uchun bu voqeaga otabek masalan o'zigiz bir qaynoqu bir reaksiyangiz qanaqa o'zbek jamiyatida kecha muhrim bilan ham shu haqida gaplashdik navalniyga nisbatan juda ko'p savollar bor va ishonchsizlik mavjud man kechagi shu navalniyni o'limi haqidagi xabar tarqagandan keyin tarmoqlardagi yozuvlar tarmoqlardagi munosabatlardan bildimki bildim hattoki shu o'lim hodisasi ham juda katta fojia qayg'uli vaziyat ham bizdagi juda ko'p jamiyatimizni keng qatlamini navalniyga nisbatan munosabatini bir muddatga bo'lsa ham o'zgartirgani yo'q deb o'ylayapman buni sabablarini o'zimcha o'ylab ko'rdim kechasi bilan ko'p fikrlarim bor hozir ayrimlarni o'rni kelganda aytib ketaman eng asosiy narsa shundan iboratki navalniyga nisbatan yopishtirilgan millatchi imperiyachi degan tamg'a klisheni bizni jamiyatimiz to'la to'kis qabul qilib bo'lgan ya'ni ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma to'rtinchi fevralgacha çe, ukraina jamiyatiga ukraina boshqaruviga nisbatan natsionalist banderachi degan tamg'ani yopishtirilganini va bu propagandani miyasiga qabul qilgan odamlarimizni o'zgartirishi uchun vaqt kerak bo'lgani singari navalniyga nisbatan ham o'zbek jamiyatini juda katta qismini hattoki o'qimishli qismini munosabatini o'zgarishi uchun vaqt kerak deb o'ylayman bitta masala esimga tushdi voqea esimga tushdi ikki ming o'n yettinchi yil yoki ikki ming o'n sakkizinchi yil edi navalniy surishtiruvlardan birini bitta oligarxga nomini aytmayman oligarxga bag'ishlagan taxminan ikki yuz varaqlik surishtiruv bo'lgan ham navalniy qanaqa surishtiruv amalga oshirsa juda har bir hujjat uchun juda jiddiy qaraydigan va har bir detallar bilan jiddiy shug'ullanadigan surishtiruvlarni amalga oshiradi film ham taxminan ikki soatlikdan ortiq film edi va shu filmni qahramoni undan keyin shu navalniy surishtiruvlarga nisbatan taxminan bir besh minutlik murojaat qilgan xolos besh <coughs> yeah, minutlik murojaat qiga xolos mani atrofimda o'sha paytda taxminan o'nta odamdan e, to'qqiztasi e, navalniyga nisbatan nafratini bildirgan vaholanki e, o'sha <coughs> filmni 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 hech qaysi biri ko'rmaganda navalniyni filmini hech qaysi ko'rmagan lekin o'nta odamdan o'ntasi o'nta odamdan o'ntasi besh minutlik murojaatni ko'rganda oxirigacha ko'rgan va 'sha yerga albatta o'zini kommentlarini ham yozib qoldirgan to'g'ri bo'lsa ha o'zimizni o'g'ri ha kerak man nima demoqchimanki navalьniyga nisbatan umuman nafaqat navalniyga nisbatan rossiya propagandasini doimiy ravishda oson qo'llaydigan klishelariga nisbatan bizni jamiyatimizni ishonuvchanligi haddan tashqari yuqori va shu ma'noda bizni jamiyatimiz hali fikrini o'zgartiradi deb o'ylayman u to'g'ri siz hozir birdan yo'q shuni aytib ketishim kerak edida chunki rossiya uchun man voqea uchun ham munosabat so'rayapmanda ya'ni rossiya uchun bu kimdir kecha aytdiki bu tong othishdan avvalgi qorong'ulashuv deb aytdi yo'q man bunday o'ylamayman qorong'ulashuv davom etadi bu oxirgi qorong'ulashuv nuqtasi emas qorong'ulashuv yana davom etadi va menga bitta o'xshatish tarixiy o'xshatish to'g'ri bo'ldi deb o'ylayman kirovni o'ldirilishi o'ttiz to'rtinchi yilda stalin tarafidan asosiy raqib deb ko'riladigan kirovni yani, o'ldirilishi leningrad ha leningradni o'shu paytda obkomini rahbari skni faol a'zolaridan biri bo'lgan e, kirovni o'ldirilishi va undan keyingi jarayonlarga tenglashtiriladi ya'ni bugungi rossiyani agarda qayoqqa qarab ketayotganini inobatga oladigan bo'lsak ahvol faqat yomonlashadi va bu ahvolni yomonlashuvi men doim e, rossiya haqida gapirganda rossiya haqida emas o'zimizni jamiyatimiz haqida o'zimizni iqtisodiyotimiz haqida o'ylashga harakat qilaman bizga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi va eng katta signal shundan iborat bo'ldiki navalniyniki o'ldirishga hech qanaqa oqibatlarni o'ylamasdan turib qo'l urilgan hukumat uchun har qanday hatti harakat mumkin o'zinglar uchun tasavvur qilingda navalni o'ldira olgan uni oqibatlari bilan hisoblashmasdan yaqin bir oyni ichida saylov bo'lishini inobatga olmasdan jahon hamjamiyati bilan qarama qarshilik uchiga chiqqaniga nisbatan shu hatti harakatga qo'l uralgan hukumat har qanday keyingi kutilmagan siz tasavvur qilmaydigan hatti harakatga qadam qo'ya oladi manimcha asosiy signal shu, shu mana uh, siz kirovni esladinizda u uh, paytda uh, stalinna kimni qamash bo'yicha ro'yxati katta bo'lganda putinda yo kim qoldi o shundoq ham uh, hamma qamoqda e, bu oda. endi siz uh, aytyapsiz to'g'ri endi putinda konsolidatsiyani uh, davom ettirish uh, siyosati saflarni tozalash bilan bog'liq bo'ladi deb o'ylayman ya'ni saflarni tozalash o'zini tarafdorlarini tarafdorlarinishuma yadroviy elektoratini o'zini yaqin doirasidagi saflarini tozalash uh, bilan davom etadi deb o'ylayman ya'ni bu jarayonni har qanday e, e, nimani e, avtoritar rejimni evolyutsiyasini ko'rsangiz xitoyda osha maoni elliginchi yillarni oxiridan keyingi siyosatini ko'rsangiz u saflarni tozalash bilan bog'liq e, bo'lgan kimlarni katta otasini ham agar siyosatini ko'rsangiz elliginchi oltmishinchi yillardan keyin saflarni tozalash siyosati bilan bog'liq bo'lgan mani nazarimda evolyutsiyasi putin rossiyasini evolyutsiyasi bundan buyog'iga endi e, aniq nomi dushman ularni nazarida dushmanlar bilan kurash emas saflarini tozalash bilan bog'liq bo'ladi sotqinlar bilan va ichimizdagi sotqinlarni tozalash bilan shartli ravishda aytganda davom etadi va buni oqibatlarini afsuski biz o'ylashimiz e, kerak hozirdan buni risklarini hisob kitobini qilishimiz kerak va bunga nisbatan tayyorgarligimiz ham bo'lishi kerak deb o'ylayman chunki o'zgacha fikrlovchi ya'ni amaldagi hozirgi rossiya rejimini iqtisodiy nuqtai nazardan ijtimoiy nuqtai nazardan o'zgacha modelini taklif etadigan kuchlar rossiyada qolgani yo'q endi shu nuqtai nazardan biz özümüzге, nisbətən, ə, də də. man o'zimizga o'zbekistonga nisbatan oqibatlar va nimalarni kutyapman mana yuqorida otabek aka aytdiki navalniyni bir vaqtni o'zida ham natsionalist ya'ni millatchi va imperialist sifatida ko'rishadi degan fikrni aytdi ikkalasi bir biriga qarshi aslida bir biriga -bir qarama qarshi to'liq endi bilasizmi navalniy haqiqatda markaziy osiyo davlatlariga viza tizimini joriy qilishni taklif qilgan edi e, buni men tanqid qilmaganman chunki e, meni orzularimdan bittasi rossiya hokimiyatiga imperialist emas putin imperiyachi u post hududini o'zining e, ta'sir doirasidagi mana bлижни зарубежь deydi yaqin xorij deydi bu alohida konsepsiya bu ya'ni aslida sjn konsepsiyasi blijni по ya'ni dostoyevskiydan qolgan markaziy osiyoni ular xorij deb ko'rmaydi ya'ni rasman ha mustaqil davlatlar lekin bizning ta'sirimizdagi davlatlar deb ko'radida endi misol uchun rossiyaning hokimiyatiga imperialist emas millatchi odam keladigan bo'lsa ma'lum bir muddat munosabatlar betartib bo'lishi mumkin misol uchun faraz qiling ertaga kimdir birov keldidagi markaziy osiyo uchun misol uchun aynan o'zbekiston uchun viza tizimini joriy qildi bu nima degani bu biz uchun geosiyosiy mustaqillik degani aslida to'g'ri ma'lum bir aholimiz u yoqqa borib ishlash imkoniyatidan mahrum bo'lishi mumkin lekin hozir o'zbekiston judayam intensiv bir shaklda e, ishchi kuchini tashqi dunyoga eksport qilish bo'yicha ishlayapti diversifikatsiya qilish diversifikatsiya ertami kechmi bu narsa to'liq bo'ladi ya'ni bizning ishchi kuchimiz uchun dunyoda katta ehtiyoj baribir bo'ladi kanada bo'lsin boshqa davlatlar bo'lsin lekin rossiyaning oldida og'ir dilenma turibdi yoki markaziy osiyo post sovet hududi uchun eshiklarni ochib qo'yish yoki xitoy uchun ochilish rossiya bu mana kremlga yaqin bo'lgan fedor lukyanov u oldin bitta gapni juda judayam ko'p aytardi keyingi paytda putinning o'sha agressiv bir ohangidan qo'rqib bu gapni aytmay qo'ydi rossiya so'nayotgan davlat убывающая imperiya deydi ya'ni so'nayotgan imperiya u demografik so'nyapti bu aniq narsa rossiya ikkinchi jahon urushidan keyin demografik biron marta o'sgani yo'q keyingi yetmish yilda va o'smaydi ham yiliga qisqarish judayam katta o'sha materinskий kapital boshqa boshqa juda judayam ko'plab programmalarni qilyapti ular yordam berdi ragmat ishlamayapti tizim ishlamaydi baribir va u yerda aholi muvozanat ushlab turgan aholi qatlami asosan musulmonlar ya'ni musulmonlarda o'sish katta qirim tatar qozon tatar bashqirtlar yoki okay. kavkaz mana dog'iston checheniston va sovet ittifoqi davrida saksoninchi yillarda hattoki g'arb bir xulosaga kelganda agar shu sssrdagi demografik o'sish davom etsa ular endi o'ylamaganku to'qsoninchi yillarda ssr parchalanib ketishini ba'zi bir sotsiologlar o'sha sovet davrida bu ularning ismi ham ma'lum xuddi o'zbekcha ishtonlar kiyib qishloqlarda yurgan o'sha razvedchilar. ular o'rganishgan etno psixologiyani o'rganishgan demografiyani o'rganishgan <laughs> va 2000-2020 yillarga kelib SSR ning aholisining yarmidan ko'prog'i etno musulmonlar musulmonlar demagan etno musulmani <laughs> ya'ni etnik kelib chiqishi musulmon bo'lgan aholi etnik qatlam bo'ladi degan xulosaga kelgan e, ipaq ketib mana 90-yillarda ssr qulab ketdi endi navalniyga o'xshagan natsionalist imperialist emas u navalniy hattoki millatchi bo'lganda ham hokimiyatga kelgandan keyin unga atrofidan bosim bo'lardi deb o'ylayman misol uchunda biz imperiyamiz u agar viza tizimini joriy qilsang biz ko'proq yutqazamiz degan pozitsiyada baribir bo'lishi mumkin edi endi navalniy rossiyaning ichkarisidagi konservativ imperialist va millatchi qatlamiga orentir oldi buni uning safdoshlari ham ko'p tanqid qildi mana maksim kass bor uni doimiy kuzatib boraman u aytdiki sen katta xato qilyapsan sen ham bir vaqt o'zida liberal bo'lmoqchisan va ayni paytda millatchi bo'lmoqchisan deb chunki elementlari boredi millatchilik va keyingi ukraina urushidan keyin u ohangini o'zgartirdi aslida navalniy boshida 2014 yildagi qirimning tortib olinganligini qo'llab quvvatladi biz qanday qaytarib beramiz degan bir pozitsiyada edi huquqiy nuqtai nazardan lekin ukraina urushi boshlangandan keyin biz qaytarib berishimiz kerak dedi ya'ni u yerdagi konsensus o'zgardi yo shu yerda aniqlashtirib ketishni e, istardim sizni fikringiz menga juda ham qiziq e, navalniy e, ijtimoiy e, so'rovlardan kelib chiqib turib e, shu fikrlarini o'zgartirib bordimi yoki u haqiqatan ham siyosatchi sifatida e, evolyutsiyalashib e, bordimi chunki navalniy e, nisbatan olib qaraganda hech qachon nomenklaturani tarkibiy qismida bo'lmagan u juda yosh siyosatga kirib kelgan yani. misol uchun har qanday yosh yo kurashga kirib kelgan n yosh siyosatga kirib kelgan <sharpand> yosh siyosatchilarni e, e, xato qilish imkoniyatlari juda ko'pda chunki u e, boshqa bir avlod vakili shakllangan e, hamma qabul qilgan yoriqlardan tezroq yorib chiqishni istaydi e, yo'llarni qidiradi shu shunuqtai nazardan uni evolyutsiyasi to'g'risida nima deysiz rossiya jamiyatida bir vaqtnig o'zida ham imperializmga ham millatchilikka aynan markaziy osiyoliklarga nisbatan ksenofobiya so'rovi mavjud ya'ni zapros deymiz mana shunday so'rov mavjud va navalniy bu sotsiologik nimalar deb aytolmayman lekin aslida butun bir jamiyatdagi umumiy xulosalar bir insonni ongida bu sintezga uchraydiku xuddi shunday navalniyda o'sha millatchi qatlamning ehtiyojini qondirishga intilish mavjud edi u ko'p tanqidga uchradi u liberallar tomonidan o'zining yon atrofidagilar tomonidan ksenofobiyaga ko'p urg'u berayotganligi ko'p tanqidga uchradi va keyingi yillarda meni nazarimda men o'zim kuzatishlarim bo'yicha o'sha markaziy osiyoliklarga yoki boshqa bir a, etnik guruhlarga nisbatan tanqidiy ohangi juda yam pasaygandi aslida lekin u narsa bor edi aslida ya'ni siyosatchi sifatida u siyosatchilar baribir vaziyatni inobatga oladi eng o'jar injiq bo'lgan siyosatchilar ham uni tan olmasligi mumkin lekin baribir inobatga olishga majbur bo'ladi amaldir aka mana shu o'lim hodisasida o'zi qanaqa qaraysiz mana o'zi otabek akani fikriga to'liq qo'shilaman ya'ni buni putin ongli ravishda o'ldirdi putin shunday bir nuqtadaki u jamoatchilik fikriga mutlaq e'tibor bermaydi mana ko'pchilik aytyaptida bugun rossiyalik hattoki liberallar ham aytyaptiki saylovga bir oy qolganda putin o'ldirmaydi yo'q putin misli ko'rilmagan katta bir urushlarni boshladi ichkarida u u odamni hokimiyatga kelishini o'zi o'sha moskvadagi shossedagi Portlaşlar. portlashlar bilan boshlangan u odamni tafakkuri shunaqa ya'ni uning tafakkurida sssrni tiklash uchun millionlab odamni o'ldirish mumkin rossiya imperiyasini rossiya davlatchiligini saqlab qolish uchun o'n millionlab odamlarni o'ldirish mumkin u shunaqangi odam u o'zini xudoga ishon kalu taqadigan stalin <laughs> qo'pol qilib aytganda Uh, endi bilasizmi putinning markaziy osiyo bo'yicha ham uh, umuman post sovet hududi bo'yicha ham ikkita programmasi mavjud kimki anti rossiya aksil rossiya bo'layotgan bo'lsa unga nisbatan shiddatli va tezda javob berish rossiyaga nisbatan do'st neytral ijobiy qarashda bo'lsa buni qutqarmaydi baribir uni ta'sirga olishunin yumshoq vositalari mavjud ya'ni biz antirossiya bo'lmayapmizku natoga intilmayapmiz yevropa ittifoqiga intilmayapmiz rossiya propagandasiga qarshi kurashmayapmiz desa bu sizni qutqarmaydi haligi bo'ri bilan qo'zichoqda ku seni aybing meni och qoldim paytda oldimdan chiqib qolding deydi umuman qo'zi bo'lganing Ha, shu xuddi shunday ya'ni rossiya putin uchun 20 asrning eng katta fojiasi uni juda ham ko'p marta aytgan esrning tarqalishi birinchi jahon urushi emas 60 million odam o'lgan ikkinchi jahon urushi emas ya'ni aslida putinning gapi bu har qanday rossiyadagi standart imperialistning aytadigan gapi chunki rossiya yaxshi tushunadiki globallashgan dunyoda sivilizatsiyalar va hamjamiyatlar o'zining polyusini ya'ni o'zining bir qutini qutini yaratyapti mana yevropa ittifoqidagi eng katta argument shundan iboratki man o'zim g'arbda yevropada yashaganman ancha vaqt va fransuz nemislarning eng katta argument shundan iboratki yevropa ittifoqi birlashgan holatda yarim milliard odamni besh yuz million odamni tashkil qiladi deydi xitoyning o'zida bir yarim milliard hindistonni o'zida bir yarim milliard deydi bu yoqda amerika amerika borasida ham yevropa ikkiga bo'linadi hamma amerikani o'zining katta akasi demaydi baribir ayniqsa fransiya ayniqsa fransiya birinchi o'rinda fransiya ular okay. aytadi galizm ya'ni sharl igoldan qolgan konsepsiya borki amerika angla saksonlarga shubha bilan qarash kerak bular baribir odam bo'lmaydi baribir do'st bo'lmaydi degan qarash ularda bor fransiyada anglasakson va germaniyani hokimiyatiga kim kelishiga qarab u yoqqa bu yoqqa chayqalib turadi ispaniya ham xuddi shunday chayqalib turadi gollandiya chayqalmaydi angliya chayqalmaydi ular doimiy muttasil transatlantik transatlantik munosabatlar tarafdori muhrim sanda qanaqa o'zing navalniy bo'yicha kecha bitta tanish odam yozdi o'qib hozir o'qib yig'lagim keldi dedi keyin man man eshitdim biz majlis bo'lotgandi shu majlis botganda navalniy o'libdi işte, deyishdida navalniy o'lgan aytgan bola ham g'alati turib qoldim dedida man to'g'risi odam man endi keyin keyin ke, xabarlarni o'qib masalan butun qarasam ke, kechroq ke, ke, kirganimdan keyin munosabatlarni o'qidim anai bir xil odamlar o'lganini tirikligida yoki o'lgandan keyin munosabatdan bilish mumkinda qanaqa katta odam bo'lganini masalan man endi o'sha haligi mana anvi bir ikkita shu detallarni ko'rib qolganman man navalniy ja unaqa yaxshi bilmaganman ja unaqa qattiq kuzatmaganman ha surishtiruvlarni ko'rganman anavi medvedev haqidagi putinni dachalari haqidagi boshqa boshqasini lekin manga ulardan u ishlari zo'r keyin har xil o'sha faoliyatini boshida adashmasam russiyami har xil qanaqadir ijtimoiy loyihalari bo'lardi shunaqa qilib o'ziga bir tarafdorlarni to'plagan boshqa qilgan ular ham bir qiziq bo'lganku lekin nimagadir chala chulpa kuzatgani uchun bo'lsa kerak o'sha millatchilik millatchilik nuqtalarini ko'rgandam keyin man juda hayron qolganman uni bilmaganman masalan o'sha gruziyaga urush bo'lgan paytda ikki ming sakkizinchi yili gruzinlarni grizullar deb live shunaqa masxara qilib boshqa qilib yozgan ekan endi to'g'ri odamni fikri o'zgarishi mumkin odam qayta qayta kechirim so'ragan shuning uchun otabek mayli faktda mayli endi endi man o'sha kechirim so'raganini ham unaqa jiddiy qabul qilmagan yo'q jiddiy qabul qilish emas u an 'sha fikrimda qolamanmi shunga o'xshaganroq gap bilan kechirim so'rganda kechirim so'rab kechirim so'rmaganda muhrimbon nechchi yoshsiz hozir o'ttiz to'rtg o'ttiz to'rt ikki ming sakkizinchi yilda navalniy agara ha odamni fikri o'zgarishi mumkin o'tiz bir yoshda bo'lganani firi o'zgarishi mumkin man deyman просто qara sanda o'zi man tushunaman ya'ni biz переживать otabek otabeka yaqinoq перва lekin mana an bunaqa narsa umuman olganda mana u putinga qarshi shu zulm nimasiga qarshi shu nuqtai nazardan baribir anmana bunaqa narsada m ikkinchi jahon urushida cherchil e, sssrni qo'llab quvvatlashimiz kerak sovetlarni qo'llab quvvatlashimiz kerak balsheviklarni qo'llab quvvatlashimiz kerak chunki bu bizani umumiy dushmanimiz bor gitlerni yo'qotishimiz kerak lekin gitler yo'q bo'lishi bilan bolsheviklar bo'lmaydi biza bularga qarshi kurashishimiz kerak ya'ni shu nuqtai nazarda umumiy dushman bo'lgan nuqtai nazardan navalniyni qo'llab quvvatlash kerak deb hisoblardim lekin nima deydi bair manimcha katta yo'qotish bo'ldi o'sha rossiya uchun umuman nima uchun bu kurashda bu qanaqadir odamlarni birlashtirib bir bir bir, bir. olg'a boshlashda endi bilmadim kerak emasu bu yil nobel hatto o'lgan odamga beriladi yo istisnolar bor beriladi man xabarim yo'q lekin to'g'ri e, e, fan nuqtai bir. nazaridan e. birorta o'lgan odamga e. nobel mukofoti berilgan nimaga berilgan o'lgan odamga ham o'sha şey, kimyoga qoidalardan bittasi hisoblanadi to'g'ri deyapman ss bor deyaptan to'g'ri nobel mukofoti nizomida o'lgan odamga berilmaydi Biz zakovatchi bilish mumkin lekin kamida adashmasam 3 ta holat bor o'lgan odamga ham berilgan ya'ni issisnona bo'ladi endi shu temada sildiqqinaav masalan men uni ham uncha yaxshi bilmayman lekin shu sh mana manga juda an ruschasiga aytganda simpaticniyroq Simpatici. ko'rinardida yani yep. e, balki uni ham bordir anai qanaqadir at bilan birga bayroq ko'tarib yurgan joylari misol uchunda sof liberal ha sof sofliberal ya'ni hayotni yaxshi ko'rardi u o'zgachaqand'imaalashuna joyi mang o'n yil bo'ldi o'nyiikki ming fevralda o'ldirishkmingfevralda devorni tagida endi misol uchun man nuqul ko'nglm ijil bo'lmagan odamni qo'llab quvvatlayman emas masalan manga yoqqan odam siz qurgan park manga yoqdi deb aytdim misol uchun hammasini qo'llab quvvatlayman degani emas bo'ladi unaqa muammo ham lekin misol uchun navalniyni man qabul olmasdim to'g'risi gap ochig'i да o'lgani hech kim o'lmasin hech kim bunaqa qamalmasin и man o'ylayman masalan shu so odam qaytmasa ham bo'lardi ya'ni o'limni bo'yniga olib qaytib kelgan uni boshqa e, varianti yo'q edi rossiyaga qaytib kelib xalqni ko'tarib putinni adab tashlash umuman unaqa imkoniyat yo'q edi u o'sha masalan hozir germaniyada yashab yuraversa belarusda ham bitta mana shunaqa geroy bor hozir qahramoni bor tuxanovskiy misol uchun lekin uni biza bilamiz yo bilmaymizda navalniy qaytdi hozir mana qahramon bo'ldi tarixga kirdi uni o'limiga hamma munosabat bildiryapti qanaqadir anavi bilmadim manga sal boshqacharoq erta kecha kecha naa o'limidan keyin eng ko'p eshitgan gapim ham shu bo'ldi qaytmasa bo'lardi ha man e, fikrimni shu yerda aytib ketayin nva butun platformasi e, siyosat sifatida platformasi betaraflikka qarshi kurashishdan iborat bo'lgan bu asosiy shiori ham bo'lgan ya'ni ezgulikni betaraflik ustidan doimiy ravishda g'olib chiqish uchun betaraflar soni kam bo'lishi kerak deb hisoblanardi shu asosiy o'zini uh, konsepsiyasi bo'la turib bo'la turib eng katta yo'lga qo'ygan koy, uh, xatosi rossiyada betaraflar soni haddan tashqari ko'pligi va ular soni ko'payib borayotganini e, to'g'ri baholay olmagani bo'ldi deb o'ylayman o'sha ikki ming yigirmanchi yilda zaharlashdan keyin uh, davolanishga qaytishi uni uh, siyosatdan ketishi bilan yakunlanardi agar qaytmasa lekin u siyosatdan ketishdan ko'ra uh, o'zini uh, ideallariga o'zini qadriyatlariga sodiqligini namoyon etib garchi e, bu o'lim bilan qamoq bilan tugashini to'liq anglagan holatda shu tomonni qabul qilib turib qaytdi deb hisoblayman va xatosi bo'lsa agar buni xato deb hisoblaydigan bo'lsa betaraflar ulushini qanchalik darajada katta befarqlar deylik betaraf yaxshi so'zda o'zi befarqlar ulushi qanchalik loqaydlar e, loqaydlar betaraflar ulushi qanchalik yuqori ekanligini to'g'ri baholay olmadida shu mana shu temada otabek aka shu temada man o'tgan haftani ulab ketmoqchi edim agar ruxsat bersanglar bizda sherzod aka qudratxo'ja demak bizani hamkasb bizai soha kadr yetishtirib bergan universitetni rektori o'sha bo'yicha yana ruslar juda og'ir qabul qilishdi bizni elchimizni taklif qilishmadid chaqirishdi nima deydi pustagini qoqish uchun postagini qoqish o'zbekchasi shunaqa ekan postagini qoqish uchun chaqirdi deyilar ekan endi qo'polroq chiqar ekanku подкаверni shunaqa olisharekan postagini qoqish uchun chaqirildi shular amaliyotga kiritish kerak shu atamalarni e sal qo'polroq eshitadi lekin quloq o'rgansa kerak quloq o'rganadi to'g'ri birinchisi bu birinchi munosabat aytilishi kerak biz o'tgan yila rosa ko'p gapiryapmiz qanaqa qabul qildim man shuns birinchilardan borib ustozni nimayam qilding nima deydi men siz bilanman otabek ham man siz bilanman deydi o'zi umuman bungacha ham rossiya bilan bog'liq har qanaqangi nima deydi biz uchun og'riqli bo'lgan masalalarga tez munosabat bildirishga harakat qilaman sovumasidan keyin sovgandan keyin birinchidan qiziq ham emas ikkinchidan tepadan rusa topdida endi dey deydi ha dey. shunaqa va men necessary... sezdim ich ichimdan bu misol uchun primakovni bayonoti o'z o'zidan emas xuddiki bu o'sha zahar prileпин gapi o'z o'zidan bo'lmaganidek primakovni munosabati ham o'z o'zidan emas va primakovni gapi xuddi zahar prilepinni gapi kabi bu yuqorini kayfiyatini bildiradi ya'ni rossiya hukumatini kayfiyati qanaqaligini signali bu va shundan o'zim e, angladimki bu signalni to'lqini oxir oqibat şe, o'sha sherzodxon qudratxo'jaga kelib tegadi baribir bari bar. ya'ni qandaydir ko'rinishda işte, bilmayman balki ishdan olinishi balki siz aytganday po'sttagini qoqilishi balki unga nisbatan qanaqadir boshqa boshqa bir nima deydi yoqimsiz harakatlar bo'lishi mumkinligini sezdim mana shu yerda bitta so'rasamda haqiqatdan ham mana shu stolda o'tirganlar o'ylaysizlarmi mana shundan keyin sherzod xudoxo'ajani ishdan olishi mumkin deb o'ylaysanmi sen ha hayo har narsani kutaman ya'ni mana qarang mana bunaqa narsa borku yerda rasmiy izoh talab qilyaptiku man o'ylayman u rasmiy izohida bizserodon xudoxo'jaga masalan hayfsan e'lon qildik degan joy bo'lishi kerak bo'lsa kerakular kutyotgan izohda yo'q endi o'ziam hozir просто tasavvurda tushundim tushundim abdulaziz komilov senatda esingizda bo'lsa dnr lnнrni hech qachon tan olmaymiz ukraina ukraina hududiy yaxlitligi deb senatdagi tashqi ishlar qo'mitasining rahbari savol bergan edi bu <laughs> um, ham uh, davlat bu ham davlat bir haftadan keyin ko'rdik ha. abdulazaz komilovni ishdan işte olib tashlashdi yoki majbur bo'lishdi işte. chunki o'zbekistonga keladigan temir yo'llari o'sha uzoq sharqdagi dalniy voсток deymiz o'sha vladivostok yoki rossiyaning bu qismidan ikkita tomondan keladigan yuk oqimi bir hafta o'n kun to'xtatib qo'yildi ya'ni transport logistika nuqtai nazaridan biz haligacha rossiyaning monopoliyasidagi davlatmiz bu juda yam achchiq haqiqat lekin richag bor qolaversa rossiya agressiv davlat ya'ni siz hech qachon zapardagi hayvonga qafas ichida u bo'ri bo'lsin shoqol bo'lsin men insonman meni qadr qimmatim bor tishlay olmaysan deb qo'lingizni tiqmaysizku to'g'rimi ya'ni vahshiy hayvon bilan yoki quturgan hayvon bilan yoki har qanday mana shunday agressivlik bilan ratsionalizmdan kelib chiqib munosabatda bo'lishni men tushunaman davlat tarafdan prai demoqchisiz ya'ni pragmatik lekin mana u kun uzda ham bir suhbat qildik bu yerda ikkita nuqta bor birinchisi milliy g'urur ikkinchisi milliy manfaatlar bular o'rtasida muvozanat bo'lmasa misol uchun milliy manfaatlar uchun milliy g'ururni qurbon qilib yuboradigan bo'lsak ertaga milliy manfaatlar ham qurbon bo'ladi tabiiy ravishda işte. ya'ni shuning uchun men taklif qilgandimki men shunday pozitsiyadamanki rossiya tarafiga sovuqqonlik bilan agressiyaga berilishga imkoniyat bermasdan aytish kerak qani bu yerda ksenofobiya ular aytyaptiki rusofobiya sherzod akani o'sha şey, bergan intervyusini alman bilan suhbatini boshidan oxirigacha sinchkovlik bilan eshitdim ekspert yoki mutaxassis sifatida aytamanki u yerda yo'q rusofobiya u yerda rus tili o'rganilmasin degan nuqta umuman mavjud emas shamma ham mavjud emas u yerdagi yagona pozitsiya bizdagi hamma millat rossiyani o'zichi rossiyaning o'zi o'sha xalqaro qonunchilikda fuqarolik olmoqchi bo'lsangiz davlatning tili va tarixini bilishingiz kerak rossiyada bir hafta ishlab işle, ishlamoqchi bo'lsangiz o'sha e, patent olishingiz kerak va patentda nafaqat tilni balki rossiya tarixini ham so'raydi dunyo standartlarida rossiyaning talablari juda qattiq oddiy mehnatga dunyo davlatlarida yo'q unaqa talab an fuqarolik berish haqida aa gap ketmayapti fuqarolik beris uchu ukainga urushga borishim kerak bo'lyapti e shartlar borib o'lib berish kerak bo'lapi chunki urushga borayotganlarni to'qson foizi o'lyapti nima deydi go's xuddi shunday ya'ni qolganlari qarindoshlar fuqarolik olib yashaydi rossiya bu ideal davlat emas ijtimoiy himoya bor davlat emas rossiya etak so'nayotgan davlat rossiya borgan sari yillar davomida o'n yilliklar davomida postsovet hududiga ishlarni borgan sari katta ochadi u qanchalik imperialist qanchalik millatchi bo'lmasin chunki boshqa yo'l yo'q rossiya muozarat qayerda bo'lishi kerak milliy manfaat bilan ya'ni shuning uchun aytdimki o'zbekiston o'zining pozitsiyasida qattiq turishi kerak o'zini fuqarolarni va o'zining suvereniteti bu yerda ular o'zbekistonning ichki ishlariga aralashyapti chunki biz til talabini rossiyaning o'zi yoki boshqa davlatlar bu standart talab bu butun dunyoda shunday chunki til jamiyatni integratsiya qiladi til bu davlatning fundamentida turadigan narsa va sherzod aka aytayotgan narsa hamma o'zbek tilini bilsin deb aytayotgan narsaga nima uchun mening ya'ni oddiy talqinga ko'chiradigan bo'lsak men nima uchun mening ruslarim seni tilingni o'rganishi kerak mening ruslarini mening ruslarim seni tilingni o'rganmaydi deyapti rossiya aytyapti otabek aka hop birinchisi bunga nima sabab bo'ldi degan narsani o'ylashimiz kerakda shu savolni qo'ysak javob ham chiqadi ketma ket kamoliddin aka aytgandek g'ururdan chekinish birinchi marta yuz beratgan bermadida ayniqsa urush boshlangandan keyin ketma ket ketma ket g'ururdan chekinish silsilasi zanjirlarini oxiri e, mana shunday e, nimaga e, ziddiyatli e, po'stak qoqish darajasiga yetdi deb o'ylayman ya'ni e, agar biz o'sha ikki ming yigirma ikkinchi yil mart oyida bunday qaror qabul qilmaganimizda yoki ikki ming yigirma to'rtinchi yil e, yanvar oyida e, prile nimasiga bayonotlariga nisbatan jiddiyroq munosabatda bo'lganimizda bu hodisalar bo'lmas kerak edi deb o'ylayman kamida de, ehtimoli kamroq bo'lardi bu birinchi asosiy masala ikkinchi masala man rasmiy munosabat qanday bo'lishini bilmayman diplomatiya muhim bo'lishi kerak bu o'rinda bunga qo'shilaman lekin e, man qudratqo'ja sherzodxon akani timsolida siyosatchi ko'ra boshladim aytdim ham shekilli o'zaro guruhda ya'ni siyosatchi ko'ra boshladim o'zbekiston shunday siyosatchilarga muhtoj man nazarimda o'zimizni bor ha bizga shunday man u qudratxo'ja bo'lishi shart emas bunday haqiqatdan ham o'zini pozitsiyasini ochiq qonun doirasida milliy qonunchiligimiz va milliy manfaatlarimiz doirasida ochiq bayon qila oladigan siyosatchilar kerak o'zbekistonga shuning uchun bu endi man nimadir qilish kerak degan masalaga o'zimni fikrimni aytyapmanda misol uchun qilish kerak bo'lgan ishlardan bittasi qudratxo'ja singari insonlarni doimiy ravishda gapirib turishi mumkin bo'lgan siyosatchilarimizni maydonida ko'rishimiz kerak ular tinimsiz gapirib turish jamoat arboblari yo'q usiz ham qudratxo'ja jamoat arbobi lekin u siyosiy arbobga aylanishi kerak endin o'ylayman va bironta partiyani beraylikmi bu gapingizendi buni gapingiz ayblovga o'xshab tuyulyapti lekin maylimi fikrimni aytyapman ayblov emas eng katta xatosi rossiyani doimiy ravishda takrorlab kelaman o'zbek jamiyati to'g'risidagi kartinani rus tilidagi mediadan oladi doimiy ravishda va doimiy ravishda o'ylaydiki kayfiyati o'zbek jamiyati kayfiyati bizni doimiy ravishda qo'llab quvvatlaydi bizga loyal doimiy ravishda va bu juda katta xato ekanligini ko'ra olayotgani yo'q haligacha ular adashayotganini bilayotgani yo'q shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim aytmoqchi bo'lganimki biz yana bir qiladigan ishimiz o'zbek jamiyatini kayfiyatini o'zbek tilida ifodalashdan tashqari kerak bo'lsa rus tilida ham ko'proq ifodalashmiz jahongir aka aytgan gap <laughs> o'yladim o'yladimng <laughs> yo'q siz ruslar rü haqida noto'g'ri o'ylayapsiz ya'ni ularga noto'g'ri baho beryapsiz ular o'zbek jamiyatini e, o'zbek mediasini aynan o'zbek tilidagisini ham qattiq kuzatib borishadi va juda bunga maxsus kerak bo'lsa men o'ylayman va ishonaman maxsus tuzilmalar bor ular albatta har bir yozilgan postlarni rossiyaga oid bo'lgan qismlarni hammasini tarjima qilgan holatda kerakli joylarga yetkazishadi va rossiyani kuchayotgan agressiyasi ham bizga nisbatan propaganda ya'ni axborot ko'rinishidagi agressiyasi ham mana shu berilgan hisobotlar natijasida bo'lyapti ya'ni signal ketyaptiki o'rtoqlar o'zbek uh, uh, jamiyatida ma'lum bir qatlam bor ma'lum bir insonlar bor va ular doimiy işte, ravishda rossiyani diskreditatsiya qilish bilan shug'ullanyapti o'zbekistonda uh, biz oldingidek o'ylagandek rossiyaga xayrixohlar soni kamayyapti yoki bo'lmasam xayrixohlar soni o'zgarmayotgan taqdirda ham narigi tomonni ovozi kuchayyapti bu xavfli degan signalni berishyapti shu sababli ulardan bizga agressiya kuchayapti ya'ni ular oylamaylar. Fakat, misal için, o, Vesti, yoki <manyop> podrobnani o'qiydi yoki nari borsa gazetani ruschasini o'qiydi siz sanksiyada bo'lishingiz mumkin albatta al masalan meni o'zimni bir nechta postlarim bo'yicha muhokamalar bo'lganini menga aytishgan men bilaman aniq ya'ni nikita nikita aytadi aytadi endi mayli niiта ruschada yozadi shundoq ham ya'ni meni misolimda men hech qachon ruscha yozmayman va ishoninglar shunaqangi m men shaxsan ishonaman bunga shunaqangi insonlar bor ular doimiy ravishda o'zbek jamiyatidagi o'zbek tilidagi gaplarni tarjima qilgan holda rossiyaga yetkazib turibdi va kayfiyat o'zgarayotganini kayfiyat rossiya uchun yaxshi tomonga emas yomon tomonga o'zgarayotgani signalni yetkazib turibdi man kayfiyat bunaqa demaylik bizda ministr mediada baribir rossiyaga qarshi deylik ko'proq odamlarga ko'proq so'z beriladi mediamiz ham bir ikkita uchtani hisoblamasa anti antirossiya nima endi shunaqa yax o'zbekparast degan bo'lardi a shunaqa degan o'zbekparast shu ma'noda ha shu ma'noda то есть bu kayfiyat degani emas bilamizku endi baribir shunday chiqib keladi u ya'ni lekin ana baribir jamiyatni qanaqadir qatlamida bor shu fikrni o'zgartirishga harakatlar ya'ni bu urushdan keyin urushdan keyin ancha faollashgan kamoldon aka yana o'sha bo'yicha manga bitta savol berib keting mana siz har doim aytasizki pragmatik yondashish ma'nosida nakal ya'ni nima deydi bu keskinlik qayergacha borish kerak mayli общественный doirada bo'lsa hamho' endi mana bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak rossiya propagandasi rossiya siyosati <laughs> tomonidan hosil qilinayotgan <laughs> zo'riqish <laughs> faqat o'zbekistonga nisbatan emas markaziy osiyodagi <laughs> <laughs> barcha davlatlarga nisbatan zo'riqish vektorlari muttasil shakllanib boriladi bu birinchi o'rinda qozog'iston turibdi chunki rossiya propagandasining fikriga ko'ra markaziy osiyodagi birinchi anglo sakson davlati yoki anglo anglosakson davlat demak tomon tamam, og'ishgan davlat bu qozog'iston chunki to'qayev bilan putinning munosabatlari o'ta sovuq ekanligini juda ham yaxshi bilamiz qaysar putin nazarida toqayev qaysar nafaqat qaysar balkim putinning yonida turib o'sha sankt peterburg wow. sammitida esingizda bo'lsa men seni dnr bilan lnrigni hayotda tan olmayman deganda putin qizarib ketganda putin asabiylashsa labini tishlaydigan odati bor uni qiladi e'tibor bersalaring va uni hech qachon unutmaydi ha putin u narsani unutmaydi endi har bitta davlatning o'zini kalibri bo'ladi o'zining masshtabi bo'ladi markaziy osiyodagi eng rossiya uchun muhim davlat baribir o'zbekiston qozog'iston <gazosstan> da da, katta davlat lekin mintaqadagi mana konsepsiyasini baribir rossiyada ham qabul qilganda aholining mintaqa aholisining yarmi bitta o'zbekistonda yashaydi turkiy dunyodagi ikkinchi katta turkiy davlat turkiyadan keyingisi bu o'zbekiston undan keyin qozog'iston keyin ozarbayjon keyin qirg'iziston oxirgisi turkmaniston aholi nuqtai nazaridan mustaqil turkiy davlatdan aytyapman musulmon dunyosida ham xuddi shunday Bizning tarixiy merosimizni o'ziga buxoriy bilan termiziyni o'zi yetadi aslo ular minglab insonlar shuning uchun odkb bo'ladimi kxsht ya'ni kollektiv ya'ni va yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bo'ladimi mana shu loyihalarga o'zbekiston qo'shmaguncha bu mintaqaviy loyiha hech qachon bo'lmaydi bu rossiya juda judayam yaxshi biladi to'laqonli bo'lmaydi deysiz to'laqonli bo'lmaydi ya'ni bizda hokimiyat almashganidan keyin rossiya rosa avradi iltimos kiringlar yevrosiyo ittifoqiga hali ham davom etyapti biznikilar xo'p xo'p dedi kuzatuvchi bo'lib biz tomosha qilishni yaxshi ko'ramiz dedi lekin ya'ni ichkaridan turib kuzatamiz dedi lekin baribir to'laqonli a'zo bo'lmadi bu rossiyani jahlini chiqaradi lekin rossiyaning instrumentlari ukraina urushidan keyin mintaqaga ta'sir qilish instrumentlari yanada pasaydi <laughs> va shu fonda demak butun markaziy osiyoga bosim har xil siyosatchilar bor rossiyadagi siyosiy elita baribir keng katta bittasi qozog'istonga besho'ntasi qozog'istonga besh o'ntasi o'zbekistonga vaqti vaqti bilan tojikiston e, turkmanistonga qirg'izistonga bosim qilib tosh otib turadi ya'ni mabodo e, konfliktga yoki aytaylik e, konfrontatsiyaga ehtiyoj bo'lsa o'sha tayyor turish kerak rossiya nimasida o'shaning uchun to'laqonli bu mintaqa davlatlariga nisbatan biz to'liq senga do'stmiz va sen to'liq xavfsizsan degan signalni rossiya bermaydi hech qacha ishonmaslik kerak bu yolg'on yolg'on tasavvur bitta savol bersam kamoldin aka sizni fikringiz qiziq mana navalniyni kecha o'ldirilishini aks sadosi va butun rossiya tashqi siyosati shu aks sadoni baribir yumshatish bilan ovora bo'ladi yaqin saylovgacha bo'lgan davrda kamida ovora bo'ladi balki shu fonda bu to'g'rida gapirmaslik e, ham e, umuman javob bermaslik ham o'rinlidir misol uchun o'zlari o'zlari bilan o'zlari e, band e, balki <laughs> navalniy o'limidan keyin rossiya atrofidagi axborot konteksti o'zgardi hattoki hmm. bayden ham mana chiqib olib alohida bir munosabat bildirdi yevropa ittifoqida ham xuddi shunday e, mana shu fonda balkim o'zbekiston e, bilmadim pauza saqlash kerak edi balkim pauza saqlash kerak <laughs> edi ya'ni buni mozgовый shturm deydi shunaqa metod bor <laughs> shunaqa usul bor biraa strategik tadqiqotlar institutida ishlaganimizda shunaqa usuldan foydalanar edik ya'ni ekspertlar yig'ilib olib o'sha yerda hamma argumentlar qarama qarshi tomonga olib shunday tashlanadi endi o'zbekiston hozirgi paytda mana shu navalniy o'limi fonida kutmaganda o'ziga diqqat e'tiborni qaytadan qaratish rossiya propagandasi uchun ham qulay bo'lib qolishi mumkin buni o'ylab ko'rish kerak bu lekin bunga lekin yemas, bin, bu javob emas <laughs> chunki men meni pozitsiyam chuqur o'ylangan emas bu hozir endi qara bizlar hali bir yarim soatcha gaplashyapmiz juda nima bo'lib ketdi sal bir siyo siyosiylashib ketdi odamlarni qiynamaylik bir qor yog'di mana sal tabiat otabek siz yaxshi ko'rasiz bunii juda yaxshi ko'raman qorni afsuski doimiy bizni kayfiyatimiz qor bilan bog'liq emas isitish bilan ham bog'liq bo'lib qolgani uchun ikkinchi tarafi ham bor kecha shu qor yog'ishdi tezlashib ketgandan keyin tarmoqda doim kuzatib o'tiraman kayfiyat bitta taraf bo'lyapti ya'ni odamlar xursand zavqlanyapti ayniqsa bolalar bilsangiz darrov chanalarini ham olib chiqishni boshlashdi ikkinchi tarafdan odamlar gaz o'chdi svet o'chdi degan masalani yana kun tartibg endi siz ko'p savol bersiz man ham bitta savol bersamda o'zi qor to'g'risida nima bo'lganda shu sog'liq to'g'risida jamiyatda fikrlar ikkiga bo'linadida demografiya va sovlik demografiyada ko'payishga sababchi bo'ladimi yoki pasayishgami endi man demografiyani doimiy ravishda bog'layman daromadlar bilan bog'layman juda korrelyatsiyasi ilmiy javob bermang hazilga hazil daromadlar bilan bog'liq tabiat bilan bog'liq emas eng sizni savolingizga javob mana o'tgan yili ikki ming yigirma uchinchi yildi tug'ilish statistikasini ko'rdik ko'rganimizda eng ko'p tug'ilish bu iyul avgust oylariga to'g'ri kelyapti undan minus to'qqizni olsangiz noyabr dekabrda endi bu endi keling endimigrantlarni kelishi bilan bog'liq sodda qarash so so migrantlarni kelishi ham bog'liq o'zi azaldan o'zbekistonda eng ko'p tug'ilish shu oylarga to'g'ri keladi bu faqatgina anomal sovuq bo'lganligi tufayli emas aytmoqchi bo'lganim kayfiyatni bugun kelayotganda ham ko'rdim e, misol uchun bolalarni kayfiyati yaxshi shu men doim xursand qiladi bugun ertalabdan ham manimcha juda ko'pchilikni bolalari ota onalarini ko'chaga olib mana shu deb men yutiribman, men bolalarimga va'da Aha, ya'ni ota onalarni qayg'usi masalan svet gaz bilan bog'liq bo'lsa bolalarni kayfiyati quvonchi va bir tabiat bilan bog'liq har kuni ham mana masalan o'tgan safargi mehmonlarimizdan bittasi aytdiku har bir ota onani ham imkoniyati yo'q qorga olib chiqib kelishga degan ma'noda olib qaraganda xudo shaharga ham qor tashlab ketdi xudoni o'zi bolalarga qor <laughs> berdida amirsoyi eshigimiz tagida qilib qo'ydi xuddi shunaqa va bundan keyin yana bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak o'tayotgan haftada yana bir muhim <laughs> voqea <laughs> bo'ldi bu lukashenkoni o'zbekistonga tashrifi narigi edi menimcha bundan oldingi haftaniki edi biz oldingi podkastda gaplashib ham bo'lgandik gaplashib bo'lavdinglarmi shu podkastda manda bilmayman balki qirqibyosizlar <laughs> muhim gaplardan bittasi lukashenkoni o'zbekiston rossiyadan g'alla olib kelishi haqida uqtirgani bo'ldi e'tibor bermadi ko'pchilik mediamiz ham e'tibor bermadi rostdan ham o'zbekiston nimadan rossiyadan g'alla olmaydi qozog'stonda qozog'istondan oladi ya'ni urug'lik uchun olishi mumkin'a kichkina ulushlarda seleksiya uchun man buni qanaqadir nimani patronni topshirig'i deb qabul qildim bilmayman sizlar qanday qabul qildinglar nima deb boshqa bir davlatni prezidenti boshqa bir davlatdan boshqa bir davlatdan narsa olish haqida aytishi ham ajoyib lukashenkoni manimcha funksiyasi o'zi shunaqa hatto boshqa davlatlar ichki ishlarida muammoli bo'lib qolsa putin bilan prigojin urshib qolsa ham hal qilib beradiyu bi manga kela qolinglar <laughs> bo'ldi urushmanglar boshqa şey deb buni nima uchun ayyapman bizda e, rossiya bosqinidan keyin birinchi qilingan ishlardan biri e, rossiyani sanoatini bizni paxtaga o'rgatish va o'zbekistonni iste'molini rossiya bug'doyga o'rgatishdan iborat bo'lganda ya'ni qaram e, qilishdan iborat bo'lgan bolsheviklar ham xuddi shu siyosatni davom ettirgan biz shu rossiya g'allasiga qaramliliknidan to'qson to'rtinchi yilda qutula olganmiz xolos islom karimov g'alla <laughs> mustaqilligi e'lon qilganda shuni nazarda tutgan o'zbekiston yetishtirgan bu bu o'zbekistonda e, g'alla yetishtirish asosiy masala emas rossiyani g'allasidan qutulish asosiy masala bo'lganda shuning uchun man juda ham istamagan bo'lardim e, energetikadagi bog'liqligimiz kamoldin aka aytgandek logistikadagi bog'liqlimiz yetmaganidek endi muhim bizni oziq ovqat iste'molimizdagi bug'doy va unga rossiya g'allasiga bog'liq bo'lib qolishni chunki bunaqa muhim tovarlarni do'stlardan qardoshlardan sotib olish narx nuqtai nazaridan ham logistika nuqtai nazaridan ham afzonroq hisoblanadi man agar hech kimda gap bo'lmasa haligi qudratxo'ja sherdxon aka mavzusiga yana qaytmoqchimanda bog'liq mana nima bizani 'sha rossiyaga bog'lab turadi nimaga biz javob bera olmaymiz ikki million yo'q endi yo' yo'q masalan qanaqadir bularni hal qilsa bo'ladigandey ko'rinadida manga misol uchun sal qat'iyroq bo'lishimizga nima xalaqit beradi juda ko'p faktorlar masalan nima masalan hop birdaniga qat'iy bo'lsak nim nima yo'qotamiz savol bu masalan tushundim masalana qarang nuqul rossiya tog'anoqda hamma narsaga yo'q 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 keyingi bir yarim ikki asrda biz rossiya bilan birga yashadik rossiya bizni mustamlaka qildi e va mustamlakalik e davri ham ikkiga bo'linadi birinchisi o'n yettinchi yilga qadar rossiya klassik imperiya edi klassik kolonial davlat edi ya'ni bizni ichki ishlarimizga kam aralashardi masjidlarni yopib u bilan xarqlarimizga hech narsaga teginmas edi lekin bor resurslarimizni olib chiqib ketardi va <laughs> qo'lda edi ha ya'ni o'n yettinchi yildan keyin rossiya hokimiyatiga lenin sovetlar keldi va u aytdiki bundan keyin sen mening tarkibiy qismimsan dedi koloniyam emassan men bilan bitta tilda gaplashasan men bilan bitta ideologiyada bo'lasan va mening tarkibiy qism bo'lasan va men seni sovet ittifoqi hududida sovet odamini yarataman dedi yangi millat yangi millat bu yangi odam sovet odami u yerda o'zbek musulmon u bu narsa bo'lmaydi albatta o'sha şey, e, milliy respublikalar qolgan putin u kuni leninni tanqid qildiku nima uchun u sovet ittifoqida o'sha natsionalniy respublikalarni chiqib ketishiga imkoniyat qoldirgan yanchib tashlash kerak edi degan bir pozitsiyani ko'p aytadi lenin o'zi anavni ruslar haqqi shovnist deb juda ko'p aytganu man qo'rqqan ruslarni shavinizmi yeyoradi nimaga kommunizmga xalaqit beradi deb hisoblaganda ruslarni shavinizmi shuning uchun shu yo'lni qo'llagan ho'p endi mana mustaqil bo'ldik meni rossiya borasidagi pozitsiyam doim ikkita tarkibiy qismdan iborat birinchisi milliy manfaatlardan rossiyadan uzilmaslik rossiya so'nayotgan davlat hmm. logistika bilan bog'liqmiz rossiyaning axborot hududida o'tiribmiz hali u rossiyaning propagandasi bilan kurashadigan resursni biz ham qozog'iston ham markaziy osiyo birgalashganda ham yarata olmaymiz bu fakt narsa karimov davrida biz to'liq rossiyani axborot hududiga o'tib ketdik chunki bizda agressiv senzura hmm. elementar narsalarga davlat munosabat bildira olmas edi demak rus tilini bilmagan ozodlik bilan bbcni eshitardi rus tilini bilgan odam hammasi yomg'irdan keyingi qo'ziqorindek hamma tomon tarelka bosib ketdi bugun ko'pchilik aytayapti rossiyaning telekanallariga baryer qo'yaylik deb ishlamaydi deyman men chunki odamlar yuz dollar qimmat emas hozirgi o'zbekistonda tarelka sotib olib shuni televizorga olib qo'yish ya'ni ishlamaydi bundan keyin axborot davrida faqat milliy kontent yaratib u orqali qarshi turish mumkin lolozorni ko'paytirishimiz kerak ha xuddi shunday lolazorni ko'paytirish kerak ya'ni bir tomondan rossiyagadan uzilmaslik parallel ravishda rossiyaga yutilmaslik bu ikkalasi o'rtasida kuchli ziddiyat bordek ko'rinadi chunki rossiyadan uzilish bizga hozir unga yetarli resurslar mavjud emas kerak ya'ni ya. uzilamiz deydigan bo'lsak bu geosiyosiy biz rossiya bo'lishimiz kerak ukrainaga o'xshab kerak emas mana ozarbayjon nima deyapti hozir aliyev u o'sha xalqaro global qo'shilmaslik harakatining liderlaridan bittasi u aytadiki biz natoga ham intilmaymiz e, odkbga ham intilmaymiz deydi va bu rossiya agressiv rossiyani bugungi kunda qoniqtiradi bugungi kunda global kontekstda jon saqlashning eng yaxshi optimal yo'li provoslav gruziya aytdiki biz yevropa ittifoqiga kiramiz natoga nato kiramiz dedi nima qildi parchaladi rus sivilizatsiyasining markazi kiyev ukraina bugun dunyodagi eng katta urush rossiya bilan ikkita aka uka o'rtasida bo'lyapti ya'ni qaysi rossiya eng o'ziga yaqin bo'lgan ya'ni bugun putin rus dunyosini parchaladi pravoslav dunyosini parchaladi slavyan dunyosini parchaladi va bu urush yaqinda agar urushning qizg'in fazasi tugagandan keyin ham uning mafkuraviy oqibatlari bu o'ttiz ellik yilda yo'qolmaydi ya ular o'rtasidagi bu birodarlar aka ukalar o'rtasidagi konfrantatsiyala ancha vaqt davom etadi endi turkiy misol dunyo bilan misol qiladigan bo'lsak mana ikki ming o'n oltinchi yildan beri ideal munosabatlar deyish mumkin turkiy dunyo turkiya o'zbekiston va boshqa turkiy xalqlar endi mana shu fonda nima kerak tep tekis joydan o'zimizga yangi bir haligi buqaga qizil nimani ko'rsatibda qizil matoni ha qizil matoni ko'rsatib qonini o'ynatib manfaatlarimiz nuqtai nazaridan rossiyaga uzilmaslik lekin shunaqangi manyever qilishimiz kerakki rossiyaga yutilmaslik diversifikatsiya iqtisodiyotda bu rossiyani eng asabiylashtiradigan oda so'rab ketamanda so'rab olay hozirgi ozarbayjon yuritayotgan men juda ko'p gaplashdik bu haqida qo'llab quvvatlayman ozarbayjon hozirgi pozitsiyasini hurmat uyg'otadi yu yuritayotgan siyosatni islom karimovni tashqi siyosiy siyosat konsepsiyasidan nima farqi bor deb o'ylaysiz juda katta farqi shuni tushuntirib bering ho'p karimovda geosiyosiy dixatomiya bor edi to'qsoninchi yillarning boshida biz turkiyaga intilamiz dedi to'qsoninchi yillarning o'rtalaridan boshlab to qarang to'qson beshinchi to'qson yildan toki 2004 yilga qadar bu rasmiylashdi andijon voqealaridan keyin karimov tashqi geosiyosatda to'liq amerikaga yuzlandi to'liq amerika, amerika bilan bosqichma bosqich yaqinlashdik ning ikkita programmasida ya'ni tinchlik uchun hamkorlik va nato hamkorlik kengashining ikkita loyihaning bu natoga kirishning bosqichma bosqich -baskı zinapoyalari mana shu ikkita loyihada o'zbekiston juda ham intensiv hamkorlik qildi ha, kutilmaganda karimovning baxtiga o'n uh, birinchi sentyabr bo'ldi o'zi uh, tolibon bilan o'ylanib yurgandi nima qilsam ekan deb turkmanistonga bordi super safar saparmurod aytdiki qo'rqma bu bolalardan yaxshi bolalar bu bilan bir kelishib olsang yaxshi bo'lib ketadi degandan keyin karim o'ylanib ikkita uchta kompliment qilib boshlagandi tolibon borasida o'n birinchi sentyabrdan keyin o'x dedi mana endi yaxshi davr keldi dedi va ikki uh, ming ikkinchi yilning demak boshida adashmasam fevral oyida vashingtonga boradi va jor push aytadi siz bizni do'stimizsiz deydi barogi bilan ku siz yaxshi do'stsiz deysiz ha xuddi shunday va o'rtada bahay baha eng yaxshi hamkorlik qarshi xonobod beriladi va kutish paydo bo'ladi u paytda men strategik tadqiqotlar institutida ishlardim va o'zbekiston o'zini iqtisodiyotini restrukturizatsiya qilish uchun sakkiz yarim milliard dollar so'ragan bu katta mablag' o'sha paytda va karimov kutgan aslida amerika muttaham davlat u beravermaydi uncha munchaga pulni hattoki o'sha qarshixonobodni pulini ham chiqib ketgandan keyin pulni tashlab berdi ho'p karimov masalan unda dixatoiybor oq va qora degani vashingtonga yuzlanganda vashingtonning dushmani kim bo'lsa u bizga dushman edi osha payt karimov o'sha samolyotdan vashingtondan uchib kelayotganda bitta gapni aytgan edi endi bundan keyin kim bizga dumini ko'tarsa vashingtonga dumini ko'targan bo'ladi biz endi tarakandeb yanchib tashlaymiz u qilamiz bu qilamiz mana shunaqangi kayfiyat bor edi i kutilmaganda andijon voqealaridan keyin moskvaga bordi bir oydan keyin va shundan keyin xuddi shu gapni boshqachasini aytdi kimki endi bizga dumini ko'tarsa rossiyaga moskvaga dumini ko'targan bo'ladi degan shu so'zlarni xuddi shunday odkbga qaytdik e, demak e, ya'ni dixatomiya bor edi ko'p vektorli siyosatni karimov tushunmas edi qabul qila olmas edi man o'n birinchi yildagi nima aytyapman bizda agar adashmasam tashqi siyosat konsepsiyasi o'n birinchi yilda ya'ni hech qaysi andijondan keyin bo'ldi ha ho'p mana shu andijondan keyin bo'ldi keling kamoldid aka savolimni aniqlashtiraman karimovni o'n birinchi o'n oltinchi yillardagi tashqi siyosat konsepsiyasi bilan ozarbayjonni hozirgi ya'ni ozarbayjon ham o'ttiz yil ichida ko'p xatolarga yo'l qo'ydida hozirgi muvozanatlik tashqi siyosat konsepsiyasini nima farqi bor chunki otabek aka karimovni ko'p vektorli tashqi siyosat olib borgan deb hisoblaydi yo'q unday emas oxirgi besh yil ichida u paytida o'zbekiston to'liq qarang ikki ming beshinchi yildan keyin kollektiv g'arb o'zbekistonga nisbatan katta sanksiyalarni paketini joriy qilmoqchi bo'ladi o'n uchinchi mayda andijonda voqea bo'lyapti o'n yettinchida to'rt kundan keyin karim pekinda turibdi si zipin nia e, uh, huzinta degani bordi edi chiroyli pricheskada yuradigan bola edi o'sha karimni kutib olib ey qaddingni ko'tar uh, bu haligi tenmin maydonida biz ham o ish qilganmiz bunchalik qo'rqma deb sal dalda berib karim tik turolmagan qaddini tutolmagan keyin pekinda paytda karimga telefon putin qilyapti u yoqda nima qilyapsan sen bu yoqqa kelishing ku endi juda soddalashtirib aytyapman va bir oy o'tgandan keyin iyun oyida haligi karimovni putin qabul qilyapti putinni qora labrador iti kelib karimovni hidlayapti karimov irimchi edi juda yam irimchi odam edi samarqandlik it hidlaganni qabul qilmas edi o'zi it nima qilmasdi ishqilib shunaqa agar e'tibor bersangiz karimov andijon voqealaridan keyin beqasam ya'ni haligi chiziqli kostyum ko'p kiyadigan bo'ldi hech qachon sari galstuka taqmagan karimov och ko'k galstuk taqmagan och qizil galstuk taqmagan to'q qizil galstukni yaxshi ko'radi karin kiyim masalasida umuman irimchi odam edi ya'ni elementlari ho'p rossiya bilan ikki ming beshinchi yilda yaqinlashdik va ikki ming to'qqizinchi yilda yashirin kelishuv orqali rossiyaning nimasidan chiqdik odkbdan ham chiqdik va rossiyaning loyihalariga yo'q deyishda ikki ming to'qqizinchi yildan boshlab davom etdik hattoki shanxay hamkorlik tashkilotining sammitida ikki ming o'ninchi yilda karin tashabbus bilan chiqadi nima deydi shanxay hamkorlik tashkilotining markazi xitoy manfaatlari turadi 2010 yilgi karimovning taklifiga ko'ra amerika qo'shma shtatlarini shosga shanxay hamkorlik tashkilotiga kuzatuvchi qilib taklif qiladi karimov Bun, bunga pekin bilan moskva tushunmaydi nima bo'lyapti nima deyildi <laughs> ikkalasi ham aytadi i eshitmadik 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 deyishadi masalan shu bilan o'tkazib yuborishadi ya'ni 2010 yilda 9 yilda karimov yana qaytadan rossiyaning orbitasidan chiqdi lekin 16 oltinchi yilga qadar tashqi siyosat bo'yicha ham jonli tashabbus bo'lmadi ya'ni biz замкунытй yopiq haligichelovek chex deydi xuddi shunday bir holatda qoldik lekin b ozarbayjon kub... bilan umuman solishtirib bo'lmaydi va hozirgi o'zbekiston haqiqatda ko'p vektorli siyosat chunki qarang bugun amerika bilan xitoy o'rtasida fundamental ziddiyat bor amerika bilan rossiya o'rtasida fundamental ziddiyat bor eron bilan turkiya o'rtasida raqobat bor biz hammasi bilan hattoki harbiy o'quv mashqlarini ham o'tkazdik misol uchunda ozarbayjonni farqi ozarbayjon haqiqatda ko'p nima ko'p vektorli nafaqat bu ko'p vektorli aslida ozarbayjonning munosabatlari birinchi ideal turkiya bilan ikkinchisi paradoksal ko'rinishi mumkin isroililn isroil juda g'alati yo'q g'alati emas buni yo endiani bor ha mantig'i bor isroil juda judaham ozarbayjonni manfaatlarini xalqaro maydonda judayam kuchli lobbi qiladi texnologik t natoga intilmaydi ozarbayjon va rossiyani doim muttasil tinchlantirgan ya'ni bu yerda avtoritar rejim bu yerda liberal idealizm yo'q rossiyani g'ashiga <laughs> keladi liberal idealizm eksperiment boshlansa post sovet hududidagi rossiya jamiyati qaranglar mana qozog'iston yani, demokratiya qilyaptiukraina yani, demokratiya desa putinga yoqmaydi hmm. misol uchunda demokratik saylangan rahbar ham yoqmaydi yoqmaydi endi yana siyosatga ketib qolaverasizlar bir men so'ra endi qachon keladi kamolidin aka so'rab olsak olsaktum bolada aytadiku siz siyosatga aralashma degandimku deb endi bir pozitiv notada tugatish uchun yo'q to'tang tugatmay turaylik yo'q shu xabarlar gapiraylik oql shoshilsiz tugatmay turaylik men bitta boshqa bir kamoldin aka otabek to'g'ri aytdilar har doim ham kelavermaydi men bitta narsani so'ramoqchiman bu yil ikki ming yigirma to'rtinchi yilda o'zbekistonda parlament saylovlari kutilyapti xudo xohlasa xudo xohlasa va bu ham ma'lum bir ma'noda katta bir siyosiy voqelik to'y to'ydagi gap ha to'y to'yda o'tadi ketadi xudo xohlasa keling keli aniq deydik o'shanga so'ramoqchi bo'lganim mayli saylovni o'zi qanaqa o'tishi nimalar kutayotganimiz haqida gaplashgim ham kelmayapti boshqa bir savol bermoqchiman bundan oldin ham navalniy haqida gapirilganda ham ko'p atamalar siyosiy atamalar ishlatildi masalan u imperialist edi u maksimalist edi yoki u unationalist edi va hokazo siyosat shu parlament saylovlari haqida gap ketganda juda ko'p bizni o'qiydigan narsa so'l o'ng markaz bu partiya so'llar partiyasi bu partiya o'nglar partiyasi va hokazo shu nima degani o'zi shuni bir tushuntirib bersak men o'zim iloji bo'lsa o'zimizni shuaiyaaristan demokratlar kimlar so'llar kimlar o'nglar misol uchun aslida bular qaysi g'oyani olib chiqish kerak demak o'nglar va so'llar borasida kun uz doirasida demak bir alohida loyiha qilgan edim bu youtubeda turibdi dunyoda demokratik davlatlarda har qanday siyosiy pluralizm bor davlatda o'nglar va so'llar degan tushuncha albatta bor haligi o'zbekistonda bir nechadir oy oldin bir muxolifatchidan so'radida sizni partiya loyihangiz o'ngmi so'lmi deiz biz o'ng ham emasmiz biz so'l ham emasmiz biz universalmiz dedida unday bo'lishi mumkin emas ya'ni aslida shu yangamgacha shu pocha ya'ni unday bo'lishi mumkin emas ya'ni baribir birorta g'oya sal og'irroq bo'ladi hech qachon ellikka ellik bo'lmaydida birorta hech bir mafkurada demak hammaga yoqib bo'lmaydi xuddi shunday asosiy fokusdagi demak sinf yoki qadriyat yoki qarashlar baribir bo'ladi demak dunyoda shakllangan keyingi uch to'rt asrda shakllandi buni tarixini ba'zan o'sha fransuz inqilobi bilan ba'zilari angliyani parlamentarizmi bilan bog'laydi demak monarxiya tarafdorlari o'ng tomonda o'tirib qolgan o'sha inqilobdan keyingi konvension deydi konvensiyada de. va o'zgarishlar tarafdorlari so'lda o'tirib qolgan endi men juda yam soddalashtirib tushuntirishga harakat qilaman so'llarning markaziy qadriyati bu tenglik insonlar o'rtasida tenglik bo'lsin degani ya'ni insonlar o'rtasidagi ijtimoiy diniy va boshqa tafovutlar minimal bo'lsin kam bo'lsin va insonning asosiy nimasi inson nimada teng insonlar hech qachon hech bir masalada teng bo'lmaydi insonning tashqi ko'rinishi birovda chiroyli bo'ladi birv bo'yi baland bo'ladi biruv pastroq bo'ladi biruvning ko'zi qisiqroq bo'ladi birviniki chiroyli bo'ladi obro'q oq bo'ladi qora bo'ladi biruv aqlliroq bo'ladi yoshgina bola bo'lib katta odamlarni manipulyatsiya qilish imkoniyati bor bor shunday miyalar bor lekin insonlar bitta narsada teng qadr qimmatda bo'lishi kerak davlat tizimi va ijtimoiy munosabatlarning fundamentida insonning qadr qimmati turishi kerak deyiladi va so'llarning asosiy qadriyati bu tenglik kommunizmmi jumladan eng qutbli qismi kommunizm yo'q u hozir unga to'xtalamiz o'nglar uchun asosiy qadriyat bu o'zlik siz kimsiz aytishingiz mumkin men o'zbekman yoki men tojikman yoki men qoraqalpoqman yoki men musulmonman yoki men xristianman yoki men yahudiyman yoki men o'zbekistonlikman qolgan davlatlar muhim emas yoki men isroillikman qolgan davlatlar muhim emas bo'lsa bu o'zlik bo'ladi o'zlikning asosida har xil o'zlik turishi mumkin jamiyatda chunki har xil sivilizatsiyalarda har xil jamiyatlarda o'zlikka beriladigan fokus yoki yorug'lik har xil bo'ladi urug'lar ha xuddi shunday u va aytaylik shundan kelib chiqib o'sha o'zlikka urg'u berish misol uchun amerikadagi respublikachilar e, bu o'ng partiya putin bu o'ng siyosatchi chunki unga rus shavinizmi rus imperializmi muhimroq erdog'an ham xuddi shunday bunga turkiylik va islomiy o'zlik muhimroq mana angela merkel germaniyada u xdsning vakili edi xristian demokraticskiy soyuz ya'ni xristian demokratlar ittifoqi ular <laughs> uchun xristian qadriyatlari juda yam qog'ozga o'ralgan <laughs> lekin konservatizm bu xuddi shunday yumshoq layht deymiz islomist islomiy qarashdagi bu erdog'an bu ya'ni qolgan o'zbeklarga urush e'lon qilmaydi repressiya qilmaydi bosim qilmaydi lekin o'zining o'zligini parvarishlash uchun alohida davlat resurslari davlat siyosati <laughs> ustuvorlik <laughs> beriladi xuddi shunday tramp tramp markazdan uzoqlashgan o'ngroq крайний крайний правый deydi ha ya'ni klassik ashaddiy o'nglarga kimlarni misol keltirish mumkin usama usamo benladin yoki ya yana kimlar bor xristian dunyosida yoki mana marin le marin lupen hmm. yoki gertvilders bular hattoki o'sha o'zlikni saqlash va parvarishlash uchun kuch ishlatishni taklif qiladi qolganlarga nisbatan qolganlarga nisbatan ya'nichlov o'rtada o'rtada, ortada erkinlik turadi va er, erkinlikdan o'ng tomonga ketaversangiz erkinlik pasayib kuch ishlatish oshib boradi xuddi shunday erkinlik turadi demak so'lga ketaversangiz erkinlik pasayib borib kuch ishlatish tarafdori oshib boraveradi karl marks kuchlash taklif qilmagan unga lenin va stalinni aytishi mumkin mauze aytish mumkin tenglikni ta'minlash uchun kuch ishlatish kerak repressiya qilish kerak degan xuddi shunday ya'ni quloq qilish boylarni yo'qotish o'zlik tarafdori mana qodiriy cho'lpon bular o'zbeklarning o'zligini saqlovchi sinf bo'lgan sinf bo'lgan va ularni yo'qotish orqali sovet odamini yaratish kerak degan bir qarash paydo bo'lgan ya'ni juda judayam soddalashtirib aytganda leviy райнийo'rcha aytganda ashaddiy so'llar ha, va ashaddiy o'nglar lekin o'rtada erkinlik va odatda dunyo davlatlarida markazga yaqin o'nglar va markazga yaqin so'llar ya'ni endi o'zbekistonda beshta partiya bor ularning dasturidan kelib chiqsak ikkita klassik so'l bor aolat vahid opa xuddi shunday ya'ni adolat sotsial demokratik partiya sotsial demokratiya dedimi ijtimoiy demokratiya degani ya'ni ijtimoiy tenglikni erkinlik orqali ta'minlash kerak ya'ni ha xuddi shunday ijtimoiy ko'p farzandli demak oilalarga ijtimoiy himoya qilish va allambalo alar... va undan ko'ra sal so'lroq bu xalq demokratik partiyasi bular ikkalasi uchun tenglik lekin demokratik vositalar demokratik institutlar ya'ni kuch ishlatmasdan demokratik o'zbekiston e, konstitutsiyasi doirasida endi o'nglar eng o'ng partiya bizda milliy tiklanish ya'ni bu oila qadriyati o'zbekchilik mahalla ya'ni demokratik institutlar va huquqiy davlatchilik doirasida o'zbek jamiyatini konservativ jamiyatini himoya qilish bu o'ng bu ashaddiy o'ng emas bu markaz o'ng e, endi keyin o'ng e, deylik markaz o'ng markazga yaqin bo'lgan o'ng ha o'ng deylikda de. ashaddiy o'ng emas o'ng ho'p liberallarchi uzli deb ularning mafkurasi sintez ikkita te, uning tarkibiy qismi bor iqtisodiy nuqtai nazardan bu klassik o'ng chunki bular kapitalistlar <laughs> hmm. bu demakki puldorlar tadbirkorlar ishbilarmonlar ya'ni bu yerda tenglik bo'lishi mumkin emas Uh, so'llar odatda yollanma ishchilarni himoya qiladi mana angliyadagi so'l partiya bu labisar ya'ni mehnatkashlar o'zbek tilida laybor degani mehnatkash demak yollanma mehnatkashni himoya qilyaptimi bu so'l partiya lekin lekinozbek ozl iqtisodiy jihatdan bu boylarni kapitalistlarni mulkdorlar sinfini himoya qilishga harakat qiladi bu klassik o'ng partiya lekin siyosiy qadriyatlar nuqtai nazaridan bu baribir liberal partiya xuddi shunga o'xshagan partiyalar bor yevropada ham mana gollandiyada liberallar partiyasi bor bu masalan o'zini liberallar deydi demak iqtisodiy jihatdan o'ng lekin siyosiy qadriyatlar nuqtai nazaridan so'l partiya ya'ni angliyada ham liberallar bor masalan liberal ha xuddi shunday ya'ni insonlar teng bo'lsin va tenglikni asosida liberalizm erkinlik tursin deydi endi ekologlar meni nazarimda yashillar bizdagi yashillar endi buni shartli ravishda so'l desak bo'lsa kerak chunki har doim so'llar masalan yevropada so'llar bilan ittifoqqa kirishadi koalitsiyada o'nglar bilan juda kam endi markazchi yoki yani. lekin mark nima uchun bu farqlarni jamiyatimiz bilmaydi chunki bu, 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 bu partiyalarda e, faoliyat av kamoldin aka e, siz e, birinchi ma'muriyat to'g'risida juda ko'p gapirasiz e, davrlarga e, bo'lasiz xatolari yutuqlari haqida ko'p gapirasiz ikkinchi ma'muriyat haqida imkon qadar kamroq gapirishga harakat qilasiz manda hala shunday tasavvur lekin sizni doimiy ravishda kuzatib boraman shu balki ikkinchi davr haqida gapirishga vaqt hali kelmaganmi yoki bunga yetarlicha vaqt kerakmi yana hali va umuman tadqiq qilish uchun ikkinchi ma'muriyatdagi siyosiy jarayonlar haqida bir fikrlaringiz menga qiziq yo agar facebookda e'tibor bersangiz meni vaziyat joriy vaziyatga bildirayotgan e'tirozlarim bu ikkinchi ma'muriyatga bildirayotgan e'tirozlarim misol uchun ha ya'ni muammolar juda yam ko'p Bild, munosabat bildiraman masalan kelayotgan saylovlar bo'yicha ham o'tgan yigirma uchinchi yilda hattoki chiqishlar qildim yoki yaqinda markaziy teleradio kompaniya rahbariyati almashdi bu to'g'risida alohida bir son qildim o'zgarish kerak siyosat deb chunki ikki ming beshinchi yilda tayinlangan shaxs haligacha chunki biror bir shaxs tayinlanayotganda unga siyosiy vazifa qo'yiladi va o'sha paytda qo'yilgan vazifa nazorat edi faqat primitiv mexanik nazorat edi bizga kuchli siyosiy kontent kerak ekan kuchli bir milliy kontent kerak ekan televideniya uyg'onishi kerak ya'ni bu ham aslida berayotgan vaziyatga berayotgan baho yoki o'tgan yili o'sha bir ikkita bloger bolalar qamaldi men o'zimni e'tirozimni bildirdim ya'ni men aytdimki to'g'ri ular xato va kamchiliklar qilgan bo'lishi mumkin men ularni xato qilmadi demadim lekin ularga berilayotgan jazo bu siyosiy motivlarning hidi kelyapti dedim yetti yil sakkiz yil ya'ni e, munosabat shunday bo'lishi kerakki davlatning o'sha siyosati shunday bo'lishi kerakki bu ikkinchi ma'muriyat to'g'risida ya'ni proporsional bo'lishi kerak va qilayotgan xatoga muvofiq ravishda ya'ni g'arbda bilasizmi birorta bir jurnalist yoki bloger xato qiladigan bo'lsa birdaniga katta so'rov umuman berish o'zi mumkin emas hech bir huquqiy davlatda birinchidan ogohlantirish mexanizmi ogohlantirish tizimi bo'lishi kerak ikkinchidan mana ikkinchi ma'muriyat davrini ham ikkiga bo'laman birinchi uch yil juda yam dinamik so'z erkinligi bo'ldi keyingi paytda qandaydir pessimizmmasdiru ehtiyotkorlik desak bo'ladi ya'ni bizga so'z erkinligi judayam kerak <imdia> so'z erkinligi qachon ijtimoiy yoki siyosiy muammo bo'ladi agarki davlat institutlarini mana kran qishloqlarda suv nima qilamizku ichkaridagi ommaviy axborot vositalari jamiyatning muammosini tepaga suvdek olib chiqadi lekin o'sha suvni kanallashtiradigan davlat institutlari bo'lmasa so'z erkinligidan manfaatdorlik emas qo'rquv paydo bo'ladi chunki suv bosadi hammyoqni ham suv bosadi va chunki ijtimoiy beqarorlik bu hech bir davlatga kerak emas amerikaga ham angliyaga ham fransiyaga ham va davlatning institutlari chiqayotgan kanallashayotgan ijtimoiy muammolarni eshitish va hal qilish qobiliyati bo'lmasa so'z erkinligi bilan kurashuv paydo bo'ladi men doim aytamanki so'z erkinligi kerak lekin ommaviy axborot vositalari mustaqil bo'lishi kerak erkin bo'lishi kerak shunga proporsional ravishda davlat birinchi o'rinda muammolarni eshitish va kanallashtirish tajribasi malakasi shakllanishi kerak tezroq mana ikkinchi ma'muriyat davrida har bitta davlat institutida muassasasida matbuot xizmatlari shakllandi davlat buni anglayapti lekin ishlash borasida hattoki o'zbekistondagi o'sha davlat muassasalarini so'z erkinligiga qarash har xil aytaylik administratsiyada bitta davlat xavsizlik xizmati butunlay boshqacha shaxsga bog'liq bo'ib qolgan shaxsga yoki bir institutsional ikkinchi ma'muriyatning evolyutsiyasi birinchi ma'muriyatning evolyutsiyasidan farqli ravishda ketyapti deb ayta mutlaq umuman o'xshamaydi chunki siyosiy tafakkur boshqa bu faqatgina bu bizdagi vaz vaziyat emas bu global kontekst mana qarasangiz dunyoda katta tektonik o'zgarishlar bo'lyapti to'qsoninchi yillarda juda judayam aktual bo'lgan islomizm siyosiy islom bugungi kunda deyarli mavjud emas chunki insoniyat tushundi o'sha siyosiy islom tarafdorlari guruhlari ham tushundiki lokal bir hokimiyat o'rnatish mumkin emas birinchi Taliban bilan ikkinchi Taliban mutlaq o'xshamaydi o'tmishdagi 90 yillardagi primitiv diktaturalar bugun dunyoda katta transformatsiyaga uchryapti shimoliy koreya ham oldingi shimoliy koreya emas global maydondagi axborot oqimiga qarshi turish mumkin emas diktatura xuddi shunday lokal герметичный yopiq bo'lgan diktatura bundan keyin imkonsiz va bu dunyodagi siyosiy liderlarning siyosiy hokimiyatlarning tafakkuri intensiv o'zgartiryapti va o'zbekistonda bilasizmi ikkinchi ma'muriyat katta o'zgarishlar qildi sababi birinchi ma'muriyat davrida ularni o'zlari ko'proq azob chekdi aslida ular buni ochiqcha ayta olmas lekin o'sha birinchi ma'muriyat davridagi o'yin qoidasi faqat bitta shaxsga qulay edi faqat bitta shaxsga qulay edi o'sha Uh, birinchi ma'muriyat davridagi davlatning ustuni bo'lgan shaxslarning farzandlari kuyovlari qizlari o'g'illari yaqinlari muttasil bosim ostida bo'lgan podvallarga hammasi tushib şük chiqqan bu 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 haqida hali bilmadim vaqt kelar bu haqda memorlar yozishar o'qilar bu qilar lekin ular oddiy odamlardan ko'ra ko'proq bosim ostida bo'lsa bo'ldi lekin kam bo'lgani yo'q aslida yana nima fikrlar qoldi haftaga endi bizni yaxshi yangilik ayting tugatib bering o'zingiz yaxshi yangilik ayting endi tayyorgarlik ko'rmabman yaxshi yangilikka endi man o'zim qatnashmagan sonni kommentariyasini o'qimayman o'qimaymand yo'q o'qidim kayfiyatlarda yaxshi nimalar bor nuqtalar bor o'sha avvalgi sonda aytilgan gaplar bo'yicha man yaxshi yangilikka tayyorgarlik ko'rmaganim deganimki mana shu kecha bo'lib o'tgan voqea manga juda qattiq kayfiyatimga yomon ta'sir ko'rsatdi shuning uchun hattoki dastur uchun doimiy ravishda tayyorgarlik ko'rardimki nima bo'yicha e unda bitta yaxshi yangilik bo'yicha bu safar yo'q bitta fikr aytmoqchiman kecha xonobod shahrida uchrashuv bo'ldi prezident andijondagi o'sha faollar bilan uchrashdi ko'rishdi bitta joyidan juda ham xursand bo'ldim bu yana biz gaplashgan mavzuni davomi ya'ni o'sha uh, prezident migratsiya haqida gapirdida aytdiki mana uh, germaniya kanada yaponiya degan davlatlar bizdan ishchi olmoqchi biz перегоvorlar qildik ko'ndirdik ishontirdik va uh, uh, lekin deyapti lekin masalan andijonni o'zida atigi bir yarim ming uh, yoshlar bor ekan uh, tilni bilar ekan xorijiy tilga hujjatn hujjat olgan ma'nosida sertifikati bor qo'lida endi boshqachasiga aniqlaolmaymizku bu juda kam ya'ni butun andijon uchun bir yarim mingtagina sertifikati bor tasdiqlangan tilni bilish tasdiqlangan bolalarni yoshlarni borligi juda yam kam masalan germaniya ham aytayapti yoki yaponiya ham kanada ham aytyapti til bilsa bo'ldi deyapti endi abdurahmonov tasavvur qilyapman bugundan boshlab nima ish qilayotganligini qayerdan sotib olsa bo'ladi deyaptimitezkor javob berishi kerakbu odam va davomida endi takliflar ham aytildi xursand bo'ldim masalan hozirgacha bizda bir tizim bor edi misol uchun xorijiy til sertifikatini b biykikki darajadan yuqori oladigan bo'lsa davlat o'sha imtihon pulini to'la beradi masalan yuz dollar atrofida alcsga ham imtihon topshirish pul to'laydi shuni davlat to'lab berayotgandi endi aytyaptiki o'qish xarajatingni ham to'layman ha to'laymana o'qiysan til o'rganishgea masalan nemis tilini bir yil o'rganasan b bi ikkidanbiik ikki yoki undan yuqori olasan birinchidan germaniyada ishing tayyor ikkinchidan o'sha o'qishga ketgan xarajatingni ellik foizini men qoplab beraman deyapti davlat aytyapti ya'ni repetitorga borasan o'quv markaziga r farqi yo'q qanchadir vaqtda o'zing uchun yetarli darajani oli olgin men o'qigan pulingni ham to'lab beraman degan bir bu yangi tizim bunaqa tizim yo'q edi va yana yana boshqa yaxshi xursand bo'lganim iqtisodiy tomondan menimcha to'g'ri ham deb o'yladim kim taklif qilgan bo'lsa ham xususiy o'quv markazlariga aytilyaptiki agarda senda o'qigan nechta bola farqi yo'q b ikkidan yuqori daraja tilda ololsa men senga subsidiya beraman deyapti o'quv markazlariga aytyapti ya'ni nechtadir kadr tayyorlab berasan bu ikkidan yuqori men senga pul beraman deyapti davlat va xursand bo'lganim yana o'sha boyag gap ya'ni biz rossiyada qora ishchi tayyorlovchi va o'zimizni bir bog'lab turadigan kishanga o'xshagan bir narsa ya'ni garovdagilar debmidik ularni garovdagilar yaratgandan ko'ra o'sha g'arb mamlakatlarida germaniya yaponiya farqi yo'q kanada bo'lsin til biladigan va borib yaxshi ishda ishlaydigan ko'proq daromad oladiganlarni yaratsak bu man nima qilmoqchiman o'n oltinchi fevraldan dubay birlashgan arab amirligiga vizasiz borish boshlandi mana udyam yaxsh tik tokdan ko'rdim u yerda ish topsa ham bo'lsa kerak imkon shuni xursand bo'ladigan xabar keyin manimcha prokurorni qamashdi tuman prokurorini no? endi biz uchun nima deydi nima holatlardan birida odatda o'rinbosarlar nimalar qamaladiyu e, mana у'ровen o'syapti daraja osyapti keyingi gap balki yana katta chiqishar viloyat prokuroriga chiqishar shunday e, aytgan gapni davomiga zo'r signal bo'ldi deb o'ylayman e, misol uchun marhamat tumaniga borganda davlat rahbari tashrifda qanaqadir zavodga yoki klasteriga borgani yo'q kutubxonaga va maktabga bordi shu e, iqtidorli bolalar bilan shu e, suhbat qurdi muloqot qilindi bu ham e, katta signal ya'ni bizni e, nimamiz e, e, asosiy urg'uimiz e, resursimiz e, resursimiz odamlar degan yani signalni o'qidim man o'zi marhamata unaqa iqtisodiy yo'q odamlardan boshqa naro e bitta zavodlik qilib qo'yishingiz mumkin edi lekin otabek yana bitta bo'lmaydi taklif yana bitta narsa prezident to'g'ri aytdi faqat tovar o'tishi do'stlik postidan bo'lib qolganda juda нагрузкa katta bosim juda katta shu boshqa o'tkazish punktlari ham bor u yerda faqat odamlar o'tadi shu joylardan ham yo'l o'tkazish punktlarini ya'ni yuk o'tkazish o'ylab ko'rish haqida topshiriq berdi bu ekonomikani misol uchun xususan marhamatni ekonomikasi haqida gapirayotgan bo'lsak juda katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi o'zi o'sha suhbatda mebel sexiga olib borishdida hab ekan mebelga borilganda keyin jurnalistlar bilan ham gaplashdi juda ko'p gaplarni man aytdim otabek aka bo'lganda rosa mazza qilardi dedim masalan siz ko'p aytadigan gapni takrorladi ya'ni davlat yaxshi menejer emas davlat biznes qilolmaydi Uh, manabu qaysi bitta za, zavodda aytdi mana dedi falon joy bor ekan dedi menga olib kirishdi qachondan buyon yaxshi ishlamayapti ekan nimaga xususiylashtirmaysizlar shuni qilolmaysanku baribir deb urishadi baribir qilolmaysanku davlat qachon yaxshi biznes qilgan qachon yaxshi menejer bo'lgan qilolayarku qo'ysanglarchi undan ko'ra ber shu biror tadbirkorga yuritsin o'zini puli bo'ladi o'zini o'zi yelib yuguradi shu yerdi rivojlantiradi qo'l ushlab o'tirasan hammangni deb rosa iqtisodiy tomondan aytdim aytdim otabek aka bo'lgan narsa semirardi shu joygada misol uchun o'shga borsangiz jalolobadga borsangiz o'zbekistondi andijonni mebeli hamma magazinda to'ylarga ham andijonni mebeli olinadi davlat bir so'm u yerga nima qilib qo'ygan yo'q odamlar xususiy biznes oilaviy biznesga aylanganda misol uchun unga davlat borib man sanga sharoit qilib beraman degani yo'q endi ko'zi tushib qoldi davlatni to'xta bu yerda butun boshli mahallalar mebel bilan shug'ullanar ekan e ko'zi tushib qoldi endi to'ldirmoqchi deyizda yo'q endi endi xalaqit qilmaslik kerak shuniaytdishuni aytdi tegmasang bo'ldi odamlar o'zi qiladi bu anavi hokim bubvamiz feodal hokim bubamiz uni eksport qilib qo'shadida endi bariu joylarl uchun utada yutaveradi lekin shu yaxshi man noto'g'ri tgap bir narsani aytib qo'yishim kerak anavi attasni o'rnida uy qurishyapti juda yoqmayapti menga просто man aytmoqchiman keyingi sonlarda bir gaplashsak yer ajratilgan masalan guzar qurib ber mahallaga bir narsa qurib ber deb hozir u hamma joyda domda ya'ni keyin missiyasi o'zgarib ketgan nima deydi xatlov nuqtai nazaridan bir yaxshi ekspert topib gaplashsak yaxshi bo'lardi qon qildi shahar ichidagi qurilishlar odam charchayapti eng zo'r misol bu shimoliy vokzal ro'parasidagi haligi to'rt qavatli olingan atlasku atlas deyapsizu u o'zi aytildiku atlaslar adashmasam keyin media parklar eko bozorlar sotilgan sotbyubordim degan endi hammasi juda yengil konstruksiyada hammasi qurilgan bir qavatli misol uchun eko bozor keyin bayonot berdi bayonotda aytilishicha yigirma uchinchi yil oktyabrda uni missiyasini o'zgartirib beribdi shahar arxitekturasi nimaga unaqa qilasan nimaga unaqa qilasan parkka o'zgartirib ber o'sha joyni ming la'nat ularga kim o'zgartirgan bo'lsa man sutga bersa ham roziman park qilsin edi aribir roialishiga kamolidin aka esimizdan chiqib qoldi kamolidin akani foydasiga endi suhbatni tugatamiz ha tugatamiz rahmat sizlarga hammanglarga uch soat man qarang uch soat suhbatlashdik xudo xohlasa ulgursak ertaga e'lon qilsak manimcha yaxshi bo'ldi kamolidin aka kelganingiz uchun rahmat juda yaxshi nima deydi likbi ko'p bo'ldi bugun ana qutbimizni aniqlab oldik o'ngligimizni chapligmizni o'zimiz uchun ham va shuning uchun katta rahmat sizga kelganingiz kelganingiga rahma baraka topinglar rahmat ko'rishguncha salomat bo'linglar rahmat